بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى bugungi didorimizni ham muborak qilsin. Haq taolo bu didordan bir-birimizdan manfaat olib tarqalishimizda o'zi ko'makchi, yordamchi bo'lsin. Telegram bot kanalimizga kelgan savol-javoblar ichida qabr azobi haqida savol bor edi. O'sha savolga biroz javob berish ilinjida bugun jonli muloqotga kirishyapmiz. Azobi qabr to'g'risidagi dalillarga kirishib, bu dalillar to'g'risida ko'proq mulohaza yuritish rejamiz ham bor, lekin savolni biroz mantiqiyroq usulda ham muolaja qilish, ya'ni muhokama qilish rejalarimiz bor. Shu o'rinda reklamaga uncha xushim yo'q, lekin Mubashir domlani reklamalarini qilib qo'yay dedim. Azon uz futbolkalaridan menga sovg'a qilishdi namanganlik birodarimiz. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz bor, xolis muxlislardan. Bu kishi sovg'a qilgan, bir reklama bilan chiqib qo'yay dedim. Futbolkalar zo'r, bir ikki marta yuvdik, lekin o'chgani yo'q. Yaxshi ya'ni. Xo'p, savol shunday. Savolda aytyaptilarki, qabr azobiga iymon keltirganmiz, qabrda azob bo'lish to'g'risidagi ma'lumotlarni bilamiz, lekin Hindistonda yoqib yuboriladigan odamlar bor. O'sha yoqib yuboriladigan odamlarning Hindistondagi, ya'ni boshqa joylardagi yonib ketganlar bor, cho'kib ketganlar bor, qush yeb ketgan, hayvon yeb ketgan, yirtqichlar yeb ketgan, qabrga ko'milmaydigan bir qancha inson taqdiri bor. O'sha taqdirdagi insonlarning qabr azobi bo'ladimi degan savolni beryaptilar. Ya'ni mantiqiy yondashyaptilar. Bu mantiqqa islomning yechimi qanday degan ma'noda. O'zi asli buni qabr azobiga iymon keltirish qabrni barzax olami deb iymon keltirganmiz biz. Ya'ni olam u bir olamki bizning olamdagi hozirgi dunyo hayotimizdagi sababiy qonuniyatlarga bo'ysunmaydigan olam. Mana shundan kelib chiqadigan bo'lsak, siz biz o'sha bizning sababiy olamimizga, dunyoyimizga bo'ysunmaydigan boshqa bir olamlardagi azob yoki ne'matni dunyo tushunchasi bilan tushuntirib berishlikka ehtiyoj yo'q. Mana shuni iymon deyiladi. Mana shu g'aybga iymon keltirish rukunlaridan biri hisoblanadi. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil g'aybi va yuqimuna salata va mimma razaqnahum yunfiqu. Astag'fir billah, sadaqallohul azim. Alif lam mim, Alloh subhanahu va taolo alif lam mim harflari bilan boshlab, zalikal kitob, mana bu kitob, Qur'oni Karimni Alloh taolo ishora qiladi Qur'oni Karimga. Mana bu kitob, zalikal kitob la rayba fi. Bu kitobning ichida rayb yo'q, shubha yo'q. Shundoqmikan degan gap yo'q. Hammasi shundoq. Qur'oni Karim nimani aytayotgan bo'lsa, Qur'oni Karim nimani bizlarga g'aybdan xabar berayotgan bo'lsa, bularning barchasi yoki biz uchun g'ayb bo'lgan tarixdan bo'lib o'tib ketgan hodisalardan xabar bergan bo'lsa, bularning barchasi haqiqat. La rayba fi. Unda rayb yo'q. Gumon, shubha yo'q. Va undan tashqari hudan lil muttaqin.
taqvo sohiblariga, Allohni ko'rib turgandek ibodat qiladigan zotlarga, Allohning risolatini payg'ambar orqali yetkazgan, Allohning vahiysiga iymon keltirgan zotlarga bu Qur'oni Karim hidoyatdir. Hudan lil muttaqin. Endi taqvodorlar kim degan savolga Alloh subhanahu va taolo oyatning davomida taqvodorlar shunday zotlarki, allazina yu'minuna bil g'oyib. Taqvoning ilk sifati g'aybga iymon keltirish. G'ayb ikki tur bo'ladi. Ba'zi tur g'ayblar bor, u men uchun g'ayb, siz uchun g'ayb emas. Yoki siz uchun g'ayb, men uchun g'ayb emas. Bu birinchi turdagi g'aybga kiradi. Shunday g'ayblar borki, u g'aybni oshib o'tganingizdan keyin uning g'ayblik xususiyati yo'qoladi. Bu narsalarning bilim orqali o'rganish, bilish, yetib borish mumkin ularga. Misol uchun hozirgi kunda o'sha 5 ta narsani hech kim bilmaydi deb Alloh taolo Qur'oni Karimda g'aybni zikr qilganda, o'sha g'ayb kalimasidagi birinchi turdagi g'aybni misol qilib, islomga dushman bo'lgan yoki tushunishni istamagan ba'zi bir toifalar, ha bu ona qornidagi bolani bugun biz bilyapmiz-ku o'g'il qizligini, u g'ayb edi bizga, hozir bilyapmiz-ku degan odamni chalg'ituvchi gaplarni gapirishadi. Vaholanki, ona qornida shakllanib bo'lgan bolani devor ortidagi turgan odamga qiyos qilish mumkin. Devor ortida turgan odamning ovozidan, gapidan, so'zidan, tonidan uni erkak yoki ayol ekanligini ajratish mumkin. U g'ayb bizga g'ayb. Devor orqasiga o'tib, uni ovozini eshitgan odamga g'ayb emas u. Ona qornidagi bolani ko'radigan apparat uni ko'rgandan keyin uni men bilaman degan da'vosi u g'aybni bilishga kirmaydi. Oradagi to'siqdan uyog'ini ko'rishga bilimning bugungi kunda imkoniyati borligiga dalolat qiladi. Mana bu g'ayb birinchi g'ayb hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo yu'minuna bil g'ayb deganda, g'aybga iymon keltiradi taqvodorlar deganda, ikkinchi toifadagi g'aybga ishora qiladi. Ikkinchi toifadagi g'ayb nima? Uni faqat va faqat vahiy orqaligina bilib o'rganishimiz kerak. Payg'ambarlarning bir ma'nodagi risolatlarining, ya'ni payg'ambarlik vazifalarining bir yo'nalishi, rukni g'aybdan xabar berish bo'lgan. Qabrdagi azob yoki rohatni hech bitta texnologiya siz bizga isbotlab bera olmaydi. Qabrda bo'layotgan holatlarni sizga, bizga bugungi dunyo sabab olamida, dunyo olamidagi 3 o'lchamlik bizning holatimizdagi olamda qabrning qanday holatda ekanligini isbotlab bo'lmaydi. O'shaning uchun payg'ambar kelgan. Payg'ambar alayhissalomlarning vazifalaridan biri shu, siz bizlarga g'aybdan xabar berish uchun kelishgan. Shu joyda yana bir narsani aytib ketayin. G'ayb olami yoki payg'ambar keltirgan risolatga iymon keltirish masalasini bugungi kunda o'zlarini neo-jadidchilik da'vosi bilan o'rtaga chiqarayotgan odamlar din tushunchalari bilan ilm tushunchalarini aralashtirib, qorishtirishib, bir-biriga mantiqan zid narsalarni ikkita ziddiyatni jamlashib, islom dini ilmga qarshi degan da'voni o'rtaga tashlab, musulmonlarni qaloqlikda ayblashyapti. Bu joyda juda nozik so'z o'yinlari bor. Inson, men bugungi fan tili bilan aytganda, fizika va metafizika degan narsalarni bir qavram, bir ma'no orasiga olmaslik kerak. Fizika moddalarni o'rganadi. Fizika fizik jarayonlarni o'rganadi. Fiziologik jarayonlarni, ya'ni jismga, moddaga oid narsalarni o'rganadi. Modda ilm fanda, fizikada birlamchi hisoblanadi. Ong, g'aybiy tushunchalarni doim shubhaga, yo'qlikka, inkorga
qo'yadi. Fizikani qonuniyati shu. Bir narsani isbotlash uchun buni shubha bilan qaraydi. Fan shu. Fan shunga yo'naltirilgan. U ko'rgan narsasini o'rganadi. Yo'q narsani yo'q deb farasga oboradi. Isbotlangandagina keyin bor deydi. Fiziologik, ya'ni fizika qonun qoidalarida metafizik tushunchalar bo'lmaydi. Ya'ni metafizik tushunchalar birlamchi bo'lmaydi. Bu to'g'riroq gapim. Masalan, fizika qonun qoidalariga ko'ra qabr azobini isbotlab bo'lmaydi. Fizika qonun qoidalari qabrdagi jarayonlarda faqat fiziologik jarayon deydi. Modda almashinuvi, bir moddaning ikkinchi moddaga o'zgarishi, energiyaning boshqa kuchdan boshqa kuchga aylanishi, energiyaning sarflanishi, turli xil yo'nalishlari bor fizikani. Ammo metafizika inson ko'z bilan ko'ra olmaydigan, quloq bilan eshita olmaydigan, qo'l bilan ushlay olmaydigan boshqa bir olam haqidagi farazlarga metafizika deyiladi. Payg'ambar alayhissalomlarning vazifalaridagi bitta jarayon o'sha qo'l bilan ushlab bo'lmaydigan, ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan olamning xabarini payg'ambarlar orqali beriladi. Bu voqealarga tavotur deymiz biz, mutavotir darajada payg'ambar aytganligi aniq bo'lgan, bunga hech qanday shubha qoldirmaydigan darajada dalillar bilan iymon keltiramiz. Boshqa iloji yo'q. Fizikani kutib o'tira olmaymiz qabrdagi azob bor yo'qligiga. Chunki biz to fizika buni isbotlaguncha o'lib qolsak, qabrga kirib qolsak nima bo'ladi? Javob berish bor. Shuning uchun qabr azobiga biz iymon keltiramiz. Fiziologik emas, metafizik jarayon sifatida iymon keltiramiz. Iymon taqvodorlarning mana shu g'aybga bo'lgan iymoni taqvodorlarning sifati hisoblanadi. Allazina yu'minuna bil g'aybi Alloh taolo taqvodorlarni sifatlaganda ular g'aybga iymon keltirgan zotlar va yuqimunas solata namozlarini qoyim qilgan zotlar va mimma razaqnahum yunfiqun biz ularga rizq qilib bergan narsalardan infoq degan zotlar deyapti. Namoz, zakotdan oldin g'aybga iymon keltirishlikni zikr qilyapti. Taqvodorman degan odam g'aybga Rasulullohdan kelgan xabar mutawatir, sahih xabarga iymon keltirishimiz kerak. Qabr azobi to'g'risidagi xabarlar ma'nan mutawatir. Hadislarni ba'zi turuqlarida ohod odamlar rivoyat qilgan bo'lsa-da, mavzu ko'pligidan hamma mavzuni ichida qabr azobi haqida alohida mavzu aralashganligi uchun ulamolar buni ma'nan mutawatir deydi. Inkor qilgan odam dindan chiqishligi bilan ham tahdid qilishadi. Lekin bu qabr azobi, sirot, Iso alayhissalom nuzullari, bunga o'xshagan voqealarni subuti zonni degan da'vo bilan ya'ni uni inkor qilsa dindan chiqmaydi degan ba'zi tushunchalar ham bor. Bu narsalarga biz kirishmaymiz. Bizni ahli sunna val jamoaning aqidasida qabr azobi haqdir. Endi birodarimizning savoliga inshaalloh davomida kelarmiz. Buni nimaga aytdim? G'aybga iymon keltirganligimizning sabablaridan biri qabr g'aybiy olam, boshqa olam, barzax deb nomlangan olam. U olamdagi sababiyatlarni, u olamdagi jarayonlarni biz bu olamda tushunib yetmaganligimiz uchun uni fizik jarayonlar bilan isbotlashligimiz imkoni yo'q. Bunga faqat mantiqiy asosda yetib bora olamiz xolos. Mantiqiy va iymoniy asosda yetib borib olamiz xolos. Qabrda shunga iymon keltirganimizdan keyin qabrga qo'yilgan jasad, unga ruhni qaytib kelib qabrda hisob-kitob qilinishi yoki o'tda yonib ketsa, suvda cho'kib ketsa, uni yirtqichlar yeb ketib hazm qilib yuborsa, bunga o'xshagan jarayonlarda ham u o'lgandan keyin barzax olamiga
ko'chib o'tdi deyiladi. Hali u oxirat dunyosiga ketgani yo'q. Oxiratning debochasi bo'lgan barzax olamida turibdi. Uning hisob kitobini Alloh subhanahu va taolo qabrdagi hisob kitob kabi qilib olishlikka qodir zotdir. Shu o'rinda Sufi Alloyor rahimahullohning qabr azobi haqida Sabotul Ojizinda aytgan baytlari bor. Biroz shuni o'qib o'rganamiz. Azobi qabrning bayoni deb alohida bob ochganlar va shunday deydilar. Azobi qabr kofirlargadir chin. Ko'rar go'rning azobin ba'zi mu'min. Bitik ko'p nusxayu mashhur ichinda kilur ikki farishta go'r ichinda. Ya'ni aytyaptilarki, qabrning azobi kofirlarga aniq. Kofir bo'lib dunyodan o'tgan insoniyatning 100%i qabr azobini ko'radi. Dunyoning 100 yil, 200 yil yashasin, 1000 yil yashasin rohati qabrdagi azob bilan chilparchin bo'ladi. Kofir zoti borki qabrda azob ko'radi. Ular istisnosiz azob ko'radi. Lekin mu'minlardan ham azob ko'radiganlari bor, u azobni hamma ko'rmaydi. Ko'rar go'rning azobin ba'zi mu'min, mu'minlarning ichida ba'zilari u azobni ko'rishi mumkin. Ulamolarimiz qabr azobiga sabab bo'ladigan ishlardan ba'zilarini sanashgan. Ulardan biri g'iybat, chaqimchilik va o'zining najosatidan saqlanmaslik va zino. Boshqa begonaning ayoli bilan o'zaro rozilik asosida qilinadigan zino amali bu Imom Zahabiyning Al-Kaba'ir degan kitoblari bor, shu Kaba'irni keltirganlar. Zinokor erkak, zinokor ayol, musulmonlar shular. Zino qilsa, begona erkak, begona ayol bilan zino qilsa, qabrda butun ummatga, butun insoniyatga, payg'ambar alayhissalomdan keyingi keladigan butun ummatga beriladigan qabr azobining yarmi o'shalarga beriladi deyilgan. O'shalarga beriladi deyilgan. Bu odamni sal seskantirish kerak. Qabr azobiga ba'zi mu'minlar uchrashi bor gap. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu vafot topganlarida qabrga qo'yishganlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu solih inson edi, qabr uni qisdi deganlar. Qabrning siqishligi ham bor. Hadis shariflarda kelgan. Ba'zi ulamolar aytadiki, Sa'd ibn Abi Waqqas cho'pon bo'lganlar. Qo'y boqishlikda kiyimlariga tekkan qo'yning najosatlariga biroz bee'tibor bo'lgan bo'lsalar kerak deb ta'villar qilishgan, lekin musulmon inson, sahobai kiram, payg'ambar alayhi salatu vasallamning yonlarida tarbiya topgan sahobaga qabr azobi bo'lganligi haqida Rasulullohning xabarlari bor. Ko'rar go'rning azobin ba'zi mu'min. Bitik ko'p nusxayu mashhur ichinda, ya'ni hadis shariflar tavotur ma'nosida mashhur bo'lgan rivoyatlar ko'p deyaptilar, bu borasida kelgan. Hammasini to'xtalib o'tsak, mavzu alohida mavzu bo'lib ketadi. Sufi Alloyor bobomiz ajoyib bir qisqa satrlarda ularga ishora qilib ketyaptilar. O'sha kelgan xabarlarda kelur ikki farishta go'r ichinda, qabrda yotsangiz ikkita farishta keladi deyaptilar. So'rar kimdir xudo birla rasuling, nadur dirlar yana dining va yo'ling. Ikkita farishta kelib qabrda xudo bilan rasuling kim deb so'raydi. Mar robbuk deydi va payg'ambar alayhi salatu vasallamni ko'rsatib, bu inson haqida nima deysan deydi. Agar kirsa farishtalar g'azabdan chiqar o't burnidan og'zi labdan, agar haybat bilan qilsa nazoro bulur g'amgin ko'gunlar pora pora, degay ey odamiy buldur sanga joy, javobin bermasang voy ustiga voy. Farishtalar kirib savol javoblarni qiladigan bo'lsa, robbing kim deganda tilimiz aylanmay qolsa, na'udhu billah, payg'ambar alayhi salatu vassalomni tanimasak, dunyoda sunnatlariga ergashmagan, dunyoda u zoti sharif haqlarida
o'rganmagan, u zotning yo'llaridan yurmagan odamlar u qabrda Rasulullohni tanimay qoladi. Odamlar bir payg'ambar bor derdi, men ham shunaqa derdim desa, nima bo'ladi? Bulur voy ustiga voy deyaptilar. Javobini bera olmasang, voy ustiga voy bo'ladi. Urarlar guruzi birlan ul ikki yor, eshitur insi jindin o'zga jondor. Shunday azobda, shunday holatda azobga uchraydilarki, ularning azoblarini ins jindan boshqa barcha hayvonot, barcha mahluqotlar eshitadi. Bular hammasi hadislarda, rivoyatlarda kelgan. Alarning zarbiga top etmagay tog, nechun toqat qilur bir musht tuproq. U farishtalar tog'ni ursa talqon qovaradi farishtalar. Biz bir musht tuproqdan paydo bo'lganmiz. Biz qanday ichidaymiz deb munojat qilyaptilar. Inoyat aylasa donoy asror, kirar go'rga muloyim ul ikki yor. Degaylar kirsalar xaf etmamandin, so'rarlar mehribonlik birla andin. Agar bersang javobi bo savobi, ochar jannatdan ul manzilga bobi. Ikki farishta Allohning inoyati bilan kiradigan bo'lsa, savolingiz, javobingiz osonlashadi. Va savob savoblarga bo'lgan javobingiz ma'qul bo'lib, Robbing kim deganda Robbim Alloh, bu inson kim desa Allohning rasuli degan bo'lsangiz, u zotning sunnatlariga, saniyalariga ergashgan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taoloning marhamatiga erishamiz. Va ular javobni olganlaridan keyin jannatdan bir eshik ochib qo'yishadi. Qorong'u go'r bulur andin faroqnok, jahonning shavqi yodingdan chiqar pok. Shunday jannatning bog'i ifori qabrni to'ldiradi. Qabr ko'zingiz yetgan qadar kengayadi. Ajoyib bir olamga, ajoyib bir dunyoga tushasiz. Dunyoning shavqi yu zavqi esingizdan chiqadi. Dunyoda yashagan 50 yilmi, 100 yilmi ko'rgan azob va uqubatlaringiz ham hech narsaga arzimay qoladi. Ko'ngilda g'ussa qolmas bir chigitdek, yotursan yangi uylangan yigitdek, qalbingizda umuman g'am-g'ussa qolmaydi qabrga tushganingizda. Bu savol javoblarga o'rnida to'g'ri javob bersangiz, xuddi uylangan yigitga o'xshab uxlaysiz, yotasiz. Yangi uylangan yigit qanday yotadi bilasizmi? Uni ma'shuqasi uyg'otadi. Qabrda Alloh subhanahu va taoloning kirgan farishtalariga to'g'ri javob bergan insonning qalbi shunaqa farohlanoq bo'lar ekan. Kibundin so'ngraqi ne'matlarini Xudodan o'zga kim bilg'ay barini deyaptilar. Shunday bir ne'matlar bo'ladiki, hech kim bilmaydi, Alloh biladi uni. Deb orqasidan munojot o'qiganlar tasavvuf namoyondalardan sufi Allayorni tasavvufning bir derin shaxslaridan, chuqur bilimga ega bo'lgan zotlardan e'tirof qilinadi. Bizni o'zbek zabon musulmonlarimizning aqidalari asosan shunda o'rganilgan. Sabotul ojizin aqida kitobi o'zi. Endi munojot deyaptilar. Munojot. Iloho bandaman bechora durman havoyu nafs ila ovvora durman erurman barcha nuqsonimga iqror musulmon o'g'li qilmas ishlarim bor erurman bandalarning sarniguni to'lay yoru birodarlar zabuni o'zlarini malomat qilyaptilar. Netay uchun ayni aqlim beziyodir, amal ham yo'q, agal qilsam riyodir. Bu malomat bo'lar. Biz nima deyapmiz bugun? Biz hozir boshqalarning amallarini taftish qilyapmiz. Falonchimi? Ha, u amal qilmaydi u. Fistonchimi? Ha, u amali yo'q uning chiqanaqa. O'zlari qotirib qo'ygan amalni.
Sufolar aytibdilarki, amal ham yo'q. Agar qilsam riyodir, qaysi amalimizga suyanamiz deb o'ylang. Nima amal qildik? Nimani qotirib qo'ydik? Qiyomat kuni bo'lganda mana shu amalim uchun men jannatni ola olaman degan nima amalimiz bor? Agarchi men yomon qul poy to farq bo'lib men ma'siyat daryosiga g'arq, vali sodiq erurman birliginga, tayanibman seni g'ofirliginga. Mana bu joyda aqidaning eng nozik nuqtalarini aytyaptilar. Eng nozik nuqtalari. Aybim ko'p, xatoimiz ko'p, nuqsonimiz ko'p. Lekin deyaptilar, ma'siyat daryosiga g'arq bo'lib botib qolgan taqdirimda ham vali sodiq erurman birliginga. Lekin iymonim bor. La ilaha illalloh degan, seni yagona zot ekaningga iymonim bor. Deyaptilar. Tayanibman seni g'ofirliginga. Shu holatda seni g'ofir, g'affor zot, kechiruvchi zot ekaningga suyanib turibman, deyaptilar. Bu aqida. Amal qilish amalga suyanmay amal qilishlikni taqozo qiladi. Amal bahonasida bir ilmiy suhbatlarni inkor qilishlik bu aynan taassubning sabablaridan biri. Ilmiy gap gapirsangiz, o'zing amal qilasanmi deyish ilmga nisbatan ko'lanka solishlikka urinish hisoblanadi. Chunki amal, qaysi amalimiz Allohning huzurida qabul bo'lishini bilmaymiz biz. Bu ham g'ayb ishlardan hisoblanadi. Bizni iymonimiz qutqaradi. Qutqarsa yagona iymonimiz qutqaradi. Allohga bo'lgan sodiqligimiz, Allohga bo'lgan iymonimiz qutqaradi. Yana davomida aytayaptilar, lahatga kirsa bu yolg'iz g'arib bosh, o'g'irsa yuz hamma qavmu qarindosh, tahayyur bo'lsa joni g'am sirishda, yetussa surg'oli ikki farishta, san oson etmasang andoq savoli. Nechuk kechgay g'arib bandangni xoli, seni man desa man rabbuk ikki abdi dargoh, tilimga jori qil Robbim Alloh. Agarchi osidur yorab bu banda, o'zing bandam degil Robbim deganda. Agar san qilmasang qullik otin jud, mening qulman. Mening qulman deganimdan nechuk sud. O'zbekcha o'zi tushunarli, biroz ba'zi joylarini keltirishimiz kerak. Ey Parvardigor, lahatga kirganimda bu g'arib bosh lahatga yolg'iz kiriladi. Usmon radhiyallohu anhu jahannam gapirilsa, azoblar gapirilsa, unchalik masu qabr gapirilsa yig'lar ekanlar. O'zlarini tutolmasa ekanlar. Nechun mahshar gapirilsa, jahannam gapirilsa, o'zingizni tutasiz-da qabr gapirilsa yig'laysiz. Deyishganda jahannamda ham mahsharda ham odam serob bo'ladi. Qabrda yolg'iz bo'lamiz degan ekanlar. Yolg'izlik vahshatidan qo'rqib yig'layman degan ekanlar. Bu g'arib bosh qabrga yolg'iz kiradi. Qabrda yolg'iz hisob bo'lamiz. Yolg'iz hisob kitob qilinamiz. O'sha kunda o'g'irsa yuz hamma qavmu qarindosh, qavmu qarindoshu yoru do'stiyu oshiqu mashiqu hammasi yuz o'giradi. O'sha o'g'irgan yuz o'g'irgan paytida tahayyur bo'lsa jonu g'am sarishda, yetsa surg'oli ikki farishta. Bu inson tahayyur bo'lib qolsa, hayron bo'lib qolsa, nima qilamiz endi? Nima holatga tushaman deb dovdirab qolgan paytimizda ikki farishta kirib keladi.
Şunda diyaptılar Sufi Allayar, sen asan etmesen andak savali, ne çük keçkey garip bendeyni hali. Parvardigara, sen asan kılmesen bu bendeynin halini mi buladı? Özlerinden taşviştiler. Özlerini nima ahvolga tushishlaridan taşviştiler. Sen cehennemge ketesen, sen müşriksen, sen münafıksen, seni ahvalin u, sen saray müllesi cehennemge ketesen, zalimler bilen tırlasen, deme yaptılar. Ne kadar fark var, itibar veriyapsız mı? Özümüzni holatimizdan tahayyurdamiz, nima qilishi bilmaymiz. Qanaqasiga boshqa odamni zolimlar bilan tirlasan san deyishlikka naqadar shijoatli, jur'atli odamlar bor oramizda. Yana din g'ami bilan yurgandek ko'rinishadi, o'zlarini ko'rsatishadi. Alloh oson qilsin birodarlarim. Menga yomonlik tilayotganlar Dostumga yomonlik tilayotganlar, birodarlarga jahannam tilayotgan birodarlarim, Alloh hammamizga rahim qilsin. Jahannamga kiradigan o'zini odamlari bor. Alloh taolo sizdan, bizdan bu jahannamning badbo'y xonalarini yuz o'girtirsin. Og'ir kunlar kunlar. U jahannamning azobiga chidolmaymiz biz. Cehennemdeki o ağır küller geçid almayımız. Allah Ta'ala bizi asan kılsın. Dese men Rabbuk iki abdi dergah bu unuq dergahının bendeleri bugün iki ferişte. Münker ve nekir ferişteleri. Kirib men Rabbuk Rabbin kim deyse tilimge cari kılgıl Rabbim Allah Rabbim Allah degen kelimelerini tilimge cari kıldip iltica kılı yaptılar. Şu bizge terbiyevi ahamiyeti var. Parvardigar Celle ve Ala'nın tevfikige suyenişlikke her daim muhtacımız. Hatta kabirde mer Rabbuk degen savalge özüm cevap veremen degen katta yetişlikten korkuşumuz gerek. Biravniku sen cehennemge kitesen, sen müşriksen, sen saray müllessen deyişlik bu gırt şarmandalarını yapı. Şarmanda adamlar bunu okşagen narsalarını yapıradı. Huddu ularının kolu da cehennemnin kalitleri var da kegen adamlarını ular saralap sen cehennemge sen başka cahaya kılıp acretedi gendik yapıradı. Bunlar şarmanda adamlar. Kanaka bir hayalarca Allah'ın kılış mümkün bugün işlerini, özlerini kulları konuşadı. Bu terbiyevi, akidevi matıllar. Eğer sen kılmesen kulluk atın cud, menin kulmen digenimden ne çüksud? Bu yem akide. Ey parvardigara, sen eğer bu kullik, bendelik üçün kılıyetken amellerimde bendeligimni ifade kılgenim manfaatini, faydasını sen kiltirmesen ben özümünü özüm Allah'ını kulümen degenim mi faydası yok diyebdiler. İtibar biliyorsunuz mu? Allah benden dese buldu yutamız. Bu gapiriyetken troller bizge düşmenlik kılıp düşmenlik keyfiyetinde gazap bilen adovat bilan shaxsiy tushunchalar bilan bizga gapirayotgan million tasini gapi bir tiyin bo'lib qoladi. Alloh Robbim desin. E'tibor beryapsizmi? Qanaqa naqadar aqidasi butun inson dunyoda kuch hisoblanadi. Allohga bandalik maqomini qo'liga kiritgan odam dunyoda yengilmas kuchga aylanadi. Lekin Alloh bandam demasa-chi? Hamma qo'l-qo'l qilib ko'tarib osmonlarga olib chiqqanining hech foydasi yo'q. Shuning uchun vazifalarimizda ubudiyatni bo'ynimizga olishimiz kerak. Allohga bo'lgan qulligimizni birinchi planga qo'yishimiz kerak. Alloh bandam desa yutdik birodarlar. Alloh hammamizni o'zi bandam desin.
Agar chandiki go'rsiz o'lsa inson, so'rolur albatta beshakku nuqson. Inson go'rsiz o'lsa, ya'ni o'ldi, go'r qabrga kirgani yo'q. Agar daryoda o'lsin yo osilsin, azob etsa dani odam na bilsin. Agar Alloh subhanahu va taoloning qadari bilan bir banda osildi, qabrga kirmadi, yoqvorildi, yirtqichlar yeb ketdi, daryoga cho'kib ketdi, lekin Alloh taolo uni qabrga joylatib, qabr olamida, barzax olamida joylatib, ikkita farishtani unga kiritib, xohlasa azob, xohlasa ne'mat bersa, bu yoqda biz qattan bilamiz, biz fizika qonuniyatlari ichida yashayotgan banda metafizikani qanaqa isbotlaymiz? Bunda yechim nima? Payg'ambardan kelgan xabarga iymon keltirish bilan qutulamiz. Qotyaptim birodarlar, menda hozir qotyapgan ko'rsatmayapti lekin. Xo'p. Daranda odam o'g'lin qilsa xurok, gumon yo'qdir so'rar qorniydi ey pok. Agar darandalar, qushlar, yirtqichlar bir insonni o'ligini o'ziga xurak qilsa. Masalan, Altoy o'lkalarida ko'milmaydi. Odamlar ko'milmaydi. Ularni o'lgan jasadlarini go'shtlarini tilib-tilib quzg'unlarga yedirishadi. Keyin quzg'unlar yeb o'gandan keyin suyaklarini maydalab olishib, alohida xumlarga solib qo'yishadi. Turli xil usullari bor, o'sha ostonalariga ko'mishlari, har xil ish usullarini qilishadi. O'sha qushlar yesa deyapti. Daranda odam o'g'lin qilsa xurok, xurak qilib darandalar, qushlar odamni go'shini yesa, gumon yo'qdir so'rar qorniydi ey pok. Ey pok birodarim, hech shubha qilmaginki, o'sha qushni qornida ham so'ravoradi Alloh taolo. Agar banda muazzab bo'lsa anda, qolur tuymay bu ishni ul daranda. Uning qornida Alloh subhanahu va taolo o'sha bandani azoblab qo'yadigan bo'lsa, hatto u qush u azobni tuymay qoladi. Sezmay qolishi ham mumkin. Sezmaydi ya'ni. Shu darajada Alloh subhanahu va taoloning g'aybiy olamdagi insonga bo'lgan munosabatini bu fiziologik hayotda yashayotgan bandalar sezmay qolishligi aniq demoqdalar. Nechi qilsa erur qodir nosir, bu yerda bandasining aqli qosir. Mana shu joyda iymon kerak bo'ladi deyaptilar. Bunga o'xshagan hodisalarni qodiru nosir bo'lgan zot qila oladi. Bu mavzularga bandaning aqli qosirlik qiladi, bandaning aqli yetmaydi deyaptilar. Nakim ayti xudoying yo payambar, ani mahkam tutib fikr etma digar. Agar payg'ambaring xudo aytdi buni desa, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu g'aybga tegishli masalalarni, ya'ni shu joyda bir narsaga e'tibor qaratish kerak. G'aybga tegishli, ya'ni fizika qonuniyatlari bilan isbotlab bo'lmaydigan metafizik jarayonlar to'g'risida Alloh nima degan bo'lsa, payg'ambar alayhi salatu va salom nimani xabar bergan bo'lsa, ey birodar, o'shani mahkam ushla deyaptilar. Chunki bu hodisalarni dunyoning manaman degan fizik olimlari eng to'g'ri yechimini yechib berisha olmaydi. Einstein qabr azobi haqida gapni bir nuqtasini ham aytib bera olmaydi. Inkor ularning vazifasi, fizikaning vazifasi inkor. Inkor qiladi, isbotlangandan keyin ha bu isbot ekan deydi. Fizika shunaqa deydi. Metafizik tushunchalarga, ya'ni insonning aqliy salohiyati moddalarni ushlab ko'rib isbotlab bo'lmaydigan jarayonlar, o'lgandan keyingi jarayon, qiyomat maydonidagi jarayonlar, bular haqida Qur'oni Karimda nima kelgan bo'lsa, unga ergashishimiz kerak. Mana shunga o'xshagan tushunchalarni
o'sha g'arb parastlar islomga ta'na qiladigan g'arb parastlar islom yoki umuman dinni din bu aqlni inkor qiladi. Ular iymon keltir bo'ldi, aqlingni ishlatma deydi deb ommalashtirib odamlarning fikrini chalg'itishga urinishadi. Yo'q. Biz aqlimizni aql yetkunga qadar ishlatishlikka ma'murmiz. Aqlimiz aqli jarayonlarga yetkunga qadar ishlatib borishlikka ma'mur buyurilgan. Lekin aql yetmaydigan jarayonlar bor. Ya'ni aqli salohiyat yetmaydigan jarayonlarga biz naqliga ergashishlikka buyurilganmiz. Ya'ni aql bilan naqlning o'zaro bir-biriga muoriz bo'lmasligi, o'zaro bir-biriga qarshi chiqmasligi mana shu tushuncha bilan isbotini topadi. Biz mutlaq aqlni inkor qilmaymiz va mutlaq naqlni ham inkor qilmaymiz. Aqlni o'z o'rni bor deymiz. Aqlning o'z o'rni bor. Aql biz yashayotgan dunyoning sababiy qonuniyatlariga bo'ysunishlikka buyuradi aql. Naql esa o'sha sababiy qonuniyatlar bilan yechib bo'lmaydigan g'aybiy tushunchalarni xabarini beradi. O'sha xabarga iymon keltirishimiz vojib hisoblanadi. Qabr azobi shu naqliy dalillar bilan bizni qutqaradi. Qabr azobiga bizni aqlimiz yetib bora olmaydi. Shuning uchun aytyaptilarki, na kim aytdi xudoying yo payg'ambar ani mahkam tutib fikr etma digar deyaptilar. Boshqa fikrga o'tma. Payg'ambaring Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhissalom nima bizga xabar bergan bo'lsa g'aybiy narsalarda, aql yetmaydigan narsalarda o'shani mahkam tushib, qolgan ushlab, qolgan fikrlarni chetga sur. Deyaptilar qabr haqidagi bu Sufi Allayor bobomizning gaplarini o'qidik. Oldin bekitmaganimning sababi bu azon uzun reklama qilay dedim. Mubashshir domlamizni. Xo'p. Qabr azobi to'g'risida aytdik, bir qancha hadislar rivoyat bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Oysha onamiz rivoyat qildilar, Imom Buxoriyda rivoyat bor. Aytadilarki, Nabi sallallohu alayhi vasallam har namoz ortidan Allohumma inni a'udhu bika min azabil qabr derdilar. Duo bor, ko'proq duo u fitnatil masihid dajjal, turli xil fitnalardan panoh so'rash bilan birga qabr azobidan ham panoh so'rardilar. Bu Oysha onamizdan rivoyat qilingan, subuti ohad hisoblansa-da, lekin boshqa bir jarayonlarda, boshqa bir hadisda Abu Hurayradan rivoyat bor. Ravoyida adashmayotgan bo'lsam, qabristondan o'tib ketayotganlarida ikkita qabr oldidan o'tdilar va aytdilarki, bu ikkita qabrdagi odamlar azoblanyapti dedilar. Ular kabira bilan azoblanmashayapti dedilarda, ozgina turib hadisni sharhida ulamolar aytadi, vahiy keldi. Yo'q, kabira edi ularniki ham. Nima? Bittasi chaqimchilik bilan azoblanayotdi qabr azobida, ikkinchisi o'zining bavlidan, o'zining najosatidan saqlanmasdi. O'shaning hisobiga azoblanyapti dedilar. Bu ham bir boshqa hodisa, lekin qabr azobiga tegishli. Badr g'azotida mushriklardan bir qanchalari halok bo'ldi. Ularni bir quduq qilib, quduqqa tashashdi. Tashaganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam quduqni tepasiga kelib, "Ya fulan, ey falonchi, ey falonchi, qalay ekan, men aytgan gaplar rost ekanmi?" deb ularga gapirdilar. Shunda sahobalar, "Ey Allohning rasuli, ular o'ldi-ku, eshitadimi?" deganlarda Rasululloh eshitadi deganlar. O'sha bu ham bir mavzu, bu ham qabr azobiga tegishli. Qur'oni Karimda Fir'avnni 2 marta azoblanganligi, munofiqlarni ham 2 marta azoblanganligi va
eng ashaddiy azobga keyin tortilishi to'g'risida oyatlar bor. Bu oyatlar Ibn Abbosning tafsirida qabr azobiga ishora qiladi deganlar. Chunki ashaddiy azobdan oldin azob bor. O'sha azob qabr azobi deganlar Qur'oni Karimni ham, hadis shariflarni ham hammasiga to'xtalishlikka hojat yo'q deb o'ylayman. Qabrdagi o'sha savol Hindistondagi odamlar yoqib yuboriladi. Yoqib yuborilganlar qana azoblanadi yoki qanaqa o'tda rohat bo'ladi desa, Alloh subhanahu va taolo qodir zot. Qodir zot. Yana bir rivoyat bor. Haq subhanahu va taolo o'sha Bani Isroilda qadimda bir odamning hikoyasini Rasululloh aytadilar. Vafotidan oldin merosxo'rlarga vasiyat qildi. Aytdiki, "Meni dedi, gunohlarim ko'p. Agar meni Alloh qiyomat kuni qayta tiriltirsa, bu gunohlarimga Allohning huzurida javob bera olmayman. Men Allohning azobidan qo'rqaman. Shuning uchun men o'lsam dedi, jasadimni yoqinglar dedi. Jasadimni yoqib, kul qilib, kuydirib, kulimni sochib yuboringlar dedi. Merosxo'rlari xuddi u aytgan ishni qilishdi. Qiyomat bo'lganda Alloh subhanahu va taolo buyurdi, kullar jamlandi va jasad holatiga qaytdi, odamni tiriltirdi Alloh taolo. Va un bandaga qarab aytdiki, "Ey bandam, nima uchun bu ishni qilding? Nima uchun sen o'zingni yoqib, kulingni ko'kka sovurishlikni buyurding?" Deganda odam aytdiki, "Ey Alloh, Robbim, seni azobingdan qo'rqdim men" dedi. "Sening azobingdan qo'rqqanligim uchun bu ishni qildim" dedi. Alloh subhanahu va taolo, "Mandan qo'rqqanliging uchun senga najot bugun" dedi. Hadis sharifda bor shu hikoya. Bu joyda qo'rquvga tegishli mavzu. Allohdan haqiqiy ma'noda qo'rqishlikka tegishli mavzu. Alloh taolo qodir zot. O'zi yaratgan zot. Bandada ilm yo'q. Jaholat bilan qildi to'g'ri, lekin bu bandaning Allohdan qo'rquviga dalolat qiladigan xabarlardan biri. Biz Rabbimizdan qo'rqishimiz kerak. Qilayotgan ishlarimizning hisob-kitobidan qo'rqishimiz kerak. Shu bilan birga qo'rquv umid bilan birga bo'lishi kerak. Umidimiz ham shu qadar Allohning o'zidan bo'lishi lozim. Inshaalloh qabr azobi to'g'risidagi savolga shu javob kifoya deb o'ylayman. Savollar bo'lsa, inshaalloh savollarga ham to'xtalamiz. Xo'p. Savollar bo'lsa, beramiz. Abu Xattob, bu odamdan ogoh bo'linglar, debdilar. Xo'p. Abu Xattob degan profildan ogoh bo'lishimiz kerak ekan, birodarlar. O'zlaridan ogohlantiryapti. Rahmat ogohlantirganingizga Abu Xattob. Savollarga endi o'tdik. Qo'limizdan kelgancha hozir bilganlarimizga beramiz. Takrorlab qo'yay, troll profillarga e'tibor bermanglar. Abu Xattobga o'xshagan yana ba'zi dado nadolari bor, orqasida quloqlar o'tiribdi. Provokatsiya qilishyapti, odamlarni hissiyotlariga tegish uchun ataylab gapirishyapti, reaksiyani kuzatishmoqchi. E'tibor bermanglar, e'tiborsizlikdan chirib ketishsin. Battar bo'lishsin. Shuning uchun e'tibor bermanglar. Muhammad Abdulloh degan birodarimiz, domla ahli kitob qizlarga uylansa bo'ladimi? Javob berib yuboring debdilar. Ahli kitob qizlarga uylansa, juvonlarga ham uylansa bo'lishligi to'g'risida Qur'oni Karimda Moida surasida oyat karima bor. Alloh subhanahu va taolo o'sha ahli kitoblarning ayollarini halol qilganligini bizlarga e'lon qiladi. Oyatni o'zini o'qib qo'yib qolaylik.
Maide suresi 5. ayet. A'udhu billahi minash-şeytanir-racim. El-yevme uhille lekumut tayyibat. وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَكُمْ وَطَعَامُكُمْ حِلٌّ لَهُمْ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الْمُؤْمِنَاتِ وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ إِذَا آتَيْتُمُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ وَلَا مُتَّخِذِي أَخْدَانٍ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Maide suresi 5. ayet. Tafsirini ko'rvasizdan bo'ladi o'zi. O'sha joyda tafsirda va tafsil keltirilgan. Tafsiri hilolini ham ko'ring. Boshqa arabiy matnda mutolaangiz bo'lsa, Tabariyni tafsirlari bor, Qurtubiyni tafsirlari bor, Ibn Kasirning tafsirlari bor, Tafsiri Olusiy bor, turli xil tafsirlar bor. Hammasida ahli kitoblarga uylanishlik joiz ekanligiga shu oyatni dalil qilishadi. Ya'ni o'sha joyga tegishligi val muhsanatu minal mu'minat. Mu'minlardan muhsan, ya'ni o'zini haromdan, fahshdan, zinodan saqlagan ayollarga uylanishlik halol. Val muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum. O'zinglardan oldingi kitob berilganlar, nasroniy va yahudiylarni aytayapti Alloh taolo. Kitob berilgan muhsanatlarga zino qiladigan emas. O'zini kitobiga amal qilgan muhsanot qizlarga, juvonlarga uylanishlikka Alloh taolo ruxsat beryapti, uhillalakum deyapti. Sizlarga halol qilindi deyapti. Endi buni fiqhi bor. Ya'ni ahli kitoblarga uylansa bo'laverar ekan deb bitta qizni nasroniyni, bitta o'risni yoki bitta yevreyka qizni olib bo'ldi, ketdi emas. Uni fiqhi bor. O'sha fiqhini bilish kerak. Ya'ni farz ayn degan tushunchalar bor. Siz o'zingiz ro'baro kelayotgan hodisalarni ilmini bilishingiz kerak. Nasroniy qizni yoki yahudiya qizni oladigan bo'lsangiz, uning fiqhiga tegishli ma'lumotlarni ham bilishingiz kerak. Nasroniy qizni nasroniy diniga amal qilishligiga to'sqinlik qila olmaysiz. Bizda shunaqa tushuncha bor. Nasroniy bo'lsa musulmon qilib uylanasan, bo'lmasa iloji yo'q deydi. Unaqa emas. Undaqa emas. Hatto bitta kichkina fiqhini aytayin. Avval ham aytganmiz buni. Nasroniylarda er-xotinlik munosabatidan oldin g'usl qiladi. Er-xotinlik munosabatlaridan keyin g'usl qilish shart emas ularga. U g'usl qilmasa, g'usl qilasan deb majburlashga haqqingiz yo'q. Faraz qilyapsizmi? Sizning nazdingizda junub bo'lib yuraveradi u. Musulmonlar g'usl qilishlari kerak. Mana shunda hatto deydi ba'zi ulamolar, yakshanba kunida cherkovga borishlikni tark qilib qo'ysa, eslatib qo'yish kerak, sen ibodatingni qilmaysanmi? Deyish kerak deydi ba'zi ulamolar. Lekin Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu men kerak ko'raman deganlar. Chunki o'g'il ko'rsam, o'g'lim ertaga Isa ibnulloh deb yursa, bu xatarli men uchun, men yoqtirmayman deganlar. Nasroniy va yahudiya qizlarga uylanishlikda bugungi kundagi holat zarurat yuzasidan bu ijozati bor. Zarurat yuzasidan. Bu endi fatvo emas, Qur'oni Karimning oyati, lekin o'zimizni musulmon qizlarimiz, o'zimizni musulmon ayollarimiz turganda ularni tashlab o'tib, ularni bir chekkaga surib, boshqa din vakillariga zarurat bo'lmasdan uylanishga harakat qilish haqiqatda karohatli ish. Musulmon qizni oling, musulmon ayollarimizni oling. Qancha beva, qancha turmush qura olmay turgan qizlarimiz bor. Afzaliyat baribir musulmonlar. Imkon bo'lmay, topa olmay qolgan paytda u ruxsat. Masalan, nasroniylarni mamlakatida yuribdi, uylanmasa bo'lmaydi, holat og'ir. Shunaqa paytlarda boshqa chora yo'q, qilsa bo'ladi shu ishni, deydi ulamolarimiz. Lekin musulmon qizlarimiz turibdi, turmush o'rtog'i yo'q. Pokiza, muhsina,
bir erni parvarish qila oladigan, bir erga yaxshi ayol xotin bo'la oladigan qancha qizlarimiz, juvonlarimiz bor. Bularni tashlab qo'ymasligimiz kerak. Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Yürümeye kolay yaptı. Kaçan tavhidden davat kılasız. Kabir azabı hakkında yapıştık tavhidden mas bunlar için. Karay. Abu Hattab Turoğlu'nu yapını karay. Kabir azabı, kabirdeki savol cevaplar hammasi tavhid akidesinin içindeki mavzular. Acayipti bu adamlar. Koya orasılar yani. Azan us futbolkalari ko'pchilik tanib qoldi. Abduazim Abdumalikov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Namozda zam suralarini o'qilish ketma-ketligi qanday? Iltimos shu haqida ham ma'lumot bersangiz degan bu savol kerak, tagi ko'rinmayapti. Ha, ma'lumot bersangiz debdilar. Namozda zam sura o'qish bu Qur'oni Karimni tartiblari bor. Qur'oni Karimda uzun suralar bor. Tival deydi, suralarning uzunlari. O'sha Baqaradan keyin bir qaysi suragacha? Xullas tartibi esimda yo'q hozir. Tival Baqaraga o'xshagan uzun suralar. Keyin Al-Mi'un deyiladi. Al-Mi'un bu yuzliklar. Yuzliklar. Keyin Masani deydi. Masani ko'p namozga o'qiladigan suralar. Hamimdan pastdi. Masani ham 3 ga bo'linadi. Masanining tivollari bor. Hamimdan burchgacha vallohu alam. Keyin Masanining qisqalari bor. Qisqalari burishdan oxirigacha. Adashdim shekilli. Burishdan lam yakungacha. Lam yakundan qolganlari qisqa hisoblanadi. Bu bomdod namoziga o'sha masaniyni tivollari o'qiladi. Bomdod namoziga. Uzun suralar. Taxminan bu 40 oyat, 60 oyat atrofidagi suralar. Peshinga ham shunaqa uzun sura o'qishlikni tavsiya qiladi ulamolarimiz. Muxtasar voqiyada kelgan bularning tartiblari. Asr bilan shomda, asr bilan xuftonda o'sha buruch bilan lam yakunning orasidagilar o'qiladi. Shom namozida lam yakundan pastda oxirgacha bo'lgan suralar o'qiladi. Shularni tavsiyasi qilinadi. Endi shu o'rinda
birinchi rakatga o'qilgan zam sura bilan ikkinchi rakatga o'qilgan zam suraning orasida bitta sura tashab ketmaslik kerak. Ikkita sura tashab ketsa bo'ladi. Birinchi sura bilan birinchi rakatdagi qilingan zam sura bilan ikkinchi rakatdagi zam suraning uzunligi birinchi rakatdagidan ikkinchi rakatdagi 3 oyatdan ortiq uzun bo'lmasligi kerak. Mana shunga o'xshagan tavsiyalar bor. Endi ba'zilar bo'lib o'qish undoq-undoq deyishadi. Yo'q, bo'lib o'qisa bo'laveradi. Eng kamida 3ta qisqa oyat birinchi bitta rakatga uzun bitta oyat ham kifoya qiladi. Masalan, oyatal kursiga o'xshagan. Ma'quli haliga aytayotgan yuqoridagi tartibimizda o'qilsa ma'qul. Facebook'ni shu tushunmay qoldim, noto'g'ri qilib qo'yishdi-da. Ko'rsatmaydi. Kommentariyalar uzun bo'lsa ko'rsatmaydi. Yeshio degan narsa chiqadi. Bossangiz, anu like kategoriyalari chiqadi. Tagini bekitib qo'yadi, o'qilmay turaverasiz. Xo'p, Ma'rufxon Usmoniy birodarimiz aytayaptilar. Assalomu alaykum, Abrorjon. Sa'd ibn Abu Waqqas milodiy 601 yil tug'ilib, 676 Hijriy 55 yilda vafot topgan deyaptilar. Sa'd ibn Moz vafot topganda Rasul alayhissalom Sa'dning vafotidan arsh larzaga keldi degan deyaptilar. Men ismimda adashgan bo'lishim mumkin. To'g'rilagan uchun Alloh ajringizni ko'paytirib bersin. Allohning rahmati bo'lsin. Ismlarda adashib qolish ehtimoli bo'lishi mumkin. Muhammad Abdulloh, assalomu alaykum qora aka, dinimizda doppi kiyib namoz o'qishlik nima? Doppi demaylik, bosh kiyim. Doppi bizning urfimizda umuman mutlaq bosh kiyim bilan namoz o'qishlik afzal hisoblanadi. Bosh kiyimsiz namoz o'qishlik, ibodat qilishlik makruh hisoblanadi. Bizning Hanafiy mazhabimizga ko'ra boshqa ulamolar ham aytadi. Hatto zamona ulamolari, bizning zamonamiz ulamolaridan biroz ixtilofli mavzularga aloqador odam deyilsa-da, misol uchun Alboniyga o'xshagan rahimahulloh shayx Alboniylar ham bosh kiyimsiz namoz o'qishlikni makruh deyishgan. Biz o'zimizni Hanafiy ulamolarimiz fiqhida turibdi. Bosh kiyimsiz namoz o'qish makruh. Dalili nima desa, dalil ilk Qur'oni Karimda oyat bor. Xudu zinatakum inda kulli masjid. Alloh taolo har bir masjidda, har bir sajdagohda, har bir sajdagohda zinatinglarni olinglar deydi. Zinatli kiyim kiyinglar. Bosh kiyim islom ummatining ittifoqi bilan zinat hisoblanadi. Bosh kiyimi yo'qlik bu xorlik belgisi hisoblanadi. Xorlik, ya'ni hech narsasi yo'q, kambag'al topolmay qolgan odamda bosh kiyim bo'lmagan qadimdan. Hozir o'zgardi ba'zi mezonlar. Odamlar bosh kiyim kiysa xuddi uyda fotihagarchilik bo'lgandek qaraydi bir-biriga, lekin islom ummatining mutlaq hammasi bosh kiyimsiz yurishlikni xorlik sifatida sanagan. Bu Qur'oni Karimdagi oyatning ma'nosini ulamolar shunday ta'riflashadi. Bosh kiyim ziynatmi? Ziynatni oling deyapti Alloh taolo Qur'oni Karimda. Boshqa kiyimlaringiz go'zal bo'lganidek, boshingizda ham go'zal bir bosh kiyim tursin degani deydi ulamolar. Undan tashqari ibodatni bosh kiyimsiz qilish boshqa din vakillarining odatlaridan.
Boshqa din vakillari ibodatlarida bosh kiyimsiz bo'ladi. Hurmat ma'nosi boshdagi kiyimini yechish bilan bo'ladi. Haligi maqol bor-ku, sizni oldingizda shilyapamni yechaman degani bor, hurmat qilaman degani u. U boshqa dinning tushunchasi u. Bizni dinimizda hurmat bosh kiyimi yechish bilan bo'lmaydi. Hurmat duo qilish bilan bo'ladi. Jazakallohu xayron deysiz, mana shu hurmat. Ikkinchisi bu. Uchinchisi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning namoz ibodatida bosh kiyimsiz namoz o'qiganlarining rivoyati yo'q. Istisno qoidani buzmaydi. Umuman Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bosh kiyimsiz ibodat qilganlari to'g'risida biror dona hadis keltira olmaydi. Bosh kiyimni o'qimasa ham bo'laveradi bosh kiyimsiz deganlar. Illo istisno bor, umra bilan hajda bosh kiyimsiz bo'lganlar, bu umra hajning talabi. Illa tazallulan, bizni fuqaholar ham aytadi uni. Illa tazallulan, o'zini xor tutgan holda bosh kiyimsiz o'qisa bo'ladi degani haj bilan umraga tegishli. Yoki umuman hech narsasi yo'q, shunaqa ojiz, nochor, xor holatda kiyim kechaklari yo'q, majbur bosh kiyimsiz o'qisa bo'ladi degandek. Istisno bular. Lekin bo'la turib, bila turib bunday qilishlik makruh ekanligiga ulamolar aksarlari aytishgan. Makruh degani yoqimsiz holat. Shunga e'tibor berish kerak. Demak, Qur'oni Karimda xudu zinatakum inda kulli masjid oyat bor. Zinatlaninglar namozgohda degan. Va bu muxolifatu ahlil kitob boshqa din vakillariga muxolif bo'lish ibodatlarimizda ular singari emas, ibodatlarimizda o'zimizning dinimiz ko'rsatmasiga ko'ra ibodatda bo'lishimiz, kiyimimiz shunaqa bo'lishligi. Diniy bir libos yo'q islomda, lekin go'zal kiyim kiyishlikka tavsiya bor, targ'ib bor. Ulamolarimiz namoz uchun alohida kiyim qilib qo'yishardi, namoz uchun. O kiyimlari bayramga kiyadigan kiyimdan go'zal bo'lardi. Abu Hanifa rahimahullohning kiyimlari bayram uchun kiyadigan kiyimdan ko'ra qimmatroq, go'zalroq, chiroyliroq kiyimni 5 vaqt namozga atab qo'yardilar. Uchinchisi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bosh kiyimsiz namoz o'qiganlarining rivoyati kelmagan, istisno qoidani buzmaydi. Ya'ni hajda umradagina bu hodisa ko'ringan, u talab shu. Haj umrada ihrom kiyiladi, bosh kiyim kiyilmaydi. Abdurrahman birodarimiz to'g'rilabdilar. Sa'd ibn Muoz bo'lganlar, Sa'd ibn Abu Vaqqos devordingiz debdi. To'g'ri, adashib ketibman. Uzr so'rayman. Istig'for aytaman xato aytganim uchun. Sa'd ibn Abu Vaqqos Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin ham yashaganlar, to'g'ri. Forsni fathida shu zot qatnashganlar, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ni Forsga jo'natgan lashkar boshlaridan edilar. Alloh subhanahu va taolo o'z zotlardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Oy poshsha degan singlimiz savol beryaptilar. Ustoz, Mulk surasi qabr azobidan qutqarishi haqida hadis bormi? Fa innaha munji'ah degan hadis bor. Ya'ni sahobalardan birlari cho'lda bir joyda yotganda bezovta bo'ladi. Bezovta bo'ladi-da va turib Mulk surasini yo eshitadi yo o'zi o'qiydi. Shunda bezovtaligi tinchiydi. Ertalab tursa qabr ustida yotgan bo'ladi, qabr ustida. Bundan xabar berib Rasulullohga xabar berganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam
fa innaha munji'ah deganlar. At-sura Mulk surasi, Taborak surasi munji'ah, najot beruvchi sura deganlar. Shu hadisdan keltirib chiqib ulamolar aytadiki, Taborak surasini o'qib yurgan odam qabr azobidan ebinda bo'ladi deydi. Ijtihodlar bular, albatta tagi bor gaplar. Mulk surasining munji'ah degan ismi ham bor, najot beruvchi degan. Demak, siz berayotgan savoldagi ishora qilayotgan hadis bor, faqat ijtihodiy, sarohatan gap yo'q, ijtihodiy mavzuda kelgan. Salohuddin al-Muslim, Abror aka, Alloh yorni baytini aytishni o'rniga oyat hadislardan ayta qoling iltimos debdilar. Qiziq. Siz ham shu gaplarni yozishdan ko'ra oyat hadis yozsangiz bo'lardi. Shunga o'xshagan gap gapiryapsiz. Meni gapim mantiqsizga o'xshab ko'rindi-yu, Salohuddin birodarim. Oyat hadis gapiring, sufo Alloh yordan ko'ra deyapsiz-u. Xuddi mana shu gapni yozgandan ko'ra siz ham oyat hadis yozsangiz bo'lardi degandek bo'lyapsiz. Mantiqsiz gap bu. Sufi Alloh yorning baytlaridagi jumlalar barchasi oyat hadislardan kelib chiqqan ma'nolar. Hali men ishorasini qildim, ba'zi aytgan gaplariga hadislardan ishoralar qildim, oyatlardan ishoralar qildim. Unga kirishsak, mavzu umuman cho'zilib ketadi. Biz iymon keltirganmiz, mantiqiy savolga mantiqiy javob beraman deb o'tib ketdim. Qabr azobi to'g'risida oyat va hadislarga astoydil batafsil to'xtalamiz inshaalloh. Bir paytlar to'xtalganmiz ham. Adashmayotgan bo'lsam. Sufi Allohyor o'zlarini ilhomlaridan yozmaganlar uni. Qabrda mar robbuk deb so'rasa, o'zing tilimni joriy qilgin deyaptilar. Mar robbuk deb so'ralishligi hadis sharifda bor. Hadisni o'zbekchasiga bizga tushuntirib beryaptilar. Shuncha sharh, shuncha lug'atlarni hammasi hadisi sharif va oyati karimalarning sharhlari. Salohiddin birodarim, biroz o'zingiz tomondan qarab xulosa qilmang. Sizning saviyangizni singari saviyadagi odamlar ko'p emas. Ya'ni atrofingizda sizchalik tushunmaydigan odamlar ham ko'p. Ularga o'zbekcha tushuntirish kerak. Faqat oyat, faqat hadisni o'zini aytib jim turaversak bo'lmaydi. Mazhab, salaf ulamolarining tushunchalari, mantiq ilmi, fasohat ilmi, bularsiz til tarjimalar, bularsiz islom dinini tushunishlikka maslaklar, vositalar yo'qolib qoladi. Shuning uchun bunday fikringizni o'zingizga saqlang, boshqalarga buni joriy qilishlikka urinmang. Hurriyat info. Azon uz futbolkasidan Namanganning qayeridan topsa bo'ladi debdilar. Facebookga Akmalxon Yusuf deb yozing, birodarimiz Akmalxon Yusuf. O'sha kishi berdi menga, oqini berdi, uni qorasi ham bor. Qorasi chiroyli, odamni semizligini ko'rsatmay turadi. Qora rang shunaqa tanlanadi, u dizaynerlar shunaqa deydi. Semizroq bo'lsangiz, qora kiyinib olsangiz bilinmaysiz semizligingiz. Men semiz bo'lmaganimga oqini berib ketdi Akmalxon. Hurriyat info. Qiziq sahifa bu ham. Abdulaziz Abdulloh, domla kofirlar xavflimi yoki ikki yuzlamachi domlalarmi hijobga qarshi chiqishyapti? Ajib. Kofirlar bilan qaysi mantiqda musulmonlarni teng solishtiryapsiz? Qaysi mantiqda birodarim? Unchalik radikal bo'lmang. Ya'ni radikal tushuncha bu siz aytayotgan narsa. Zolim bo'lsa ham,
xatolar daryosiga botib qolgan bo'lsa ham muloyim, ochiq ko'ngil, hech kimga zarari tegmaydigan millionta kofirdan bitta o'sha zolim bo'lsa ham musulmon afzal. Abdulaziz Abdulloh. Dunyo qonuniyatlari Alloh subhanahu va taoloning vahiysiga ergashib tartibda turganidek, inson hayotidagi adolat mezoni ham Allohning vahiysiga amal qilganda quvvatda turadi. Bir odam kelib aroqni halol desa, uning gapini eshitmagandek o'tib ketaveramiz. Yaxshi gumon qilib o'tib ketaveramiz, bunga nimadir bo'pti-da deymiz. Jaloliddin Rumiyni yaqin birodari Shams Tabriziy bo'lgan. Shams Tabriziyni yomon ko'rsatish uchun odamlar kelib Jaloliddin Rumiyga aytishgan, Tabriziy undoq, Tabriziy mundoq deyishganda Jaloliddin Rumiy aytganlarki, agar og'zidan sharob, mast qiluvchi ichimliklar oqib turib turgan bo'lsa ham men ustiga to'kilib ketgan bo'lsa kerak deb gumon qilaman birodarim haqida deganlar. Agar tog'ni ustiga chiqib olib ana robbukumul a'la, men sizlarni oliy parvardigoringizman deb qichqirsa, oyat o'qiyapti shekilli deb yaxshi gumon qilaman men deganlar. Yaxshi gumon qilamiz. Hijob farz ekanligini bilasiz-u, kim qarshi chiqsa hijob yo'q bo'lib qolmaydi. Hijob farz. Uning farzligi tushib qolmaydi, soqit bo'lmaydi. Butun dunyo o'rnidan turib, bugundan boshlab hijob farz emas desa, yo'q, farzligi soqit bo'lmaydi. Bilasiz-ku buni. Nimaga so'rayapti odamlar? Hayron bo'laman men. Nima uchun hijobni domlalar farz emas deyapti, nima deysiz? Endi qizimizni ro'molsiz maktabga boraversinmi deb so'rayapti. Nimaga? Siz yengillik qidiryapsizmi? Oson jannatga kirmoqchimisiz? Imtihonsiz dunyoni hayotini o'ylayapsizmi? Imtihon bo'lmasinmi sizga? Unday emas. Imtihon bo'ladi. Bilasiz-ku buni, farzligini. Bu gapni kim aytishdan qat'iy nazar, xulosangizni qilib oling, yaxshi gumon qilib ketavering. Bunga o'xshagan imtihonlar bir halqada o'zgaradi. Ozgina sabr qiling, inshaalloh yaxshi kunlar keladi. O'sha kunlarda bu gaplarimni eslaysiz. Siz hozir qaysi pozitsiyada tursangiz sizga savobliroq bo'ladi. Shuni g'amini yeng, shuni dardida bo'ling. Hamdardman, dardingizga sherikman, bunga davo izlang. Alloh taolo o'zi shifo bersin. Darrov xatosini qidirib turgandek, kutib turgandek kofirga tenglashtirib, kofir yaxshimi, bu yaxshimi demang. Nima foydasi bor sizga bu xavorijiy tushunchani? Nima foydasi bor? Sizni yoki meni yoki yoningizdagi odamlarning xatosi yo'qmi? Zaryadkamiz uchib qolyapti. Suhbatni tugatamizmi yo narga batar ekan olib kelaymi? Nima deysizlar birodarlar? Menga bemalol. Uyimda o'tiribman. Megabaytim bor. Lekin batareykam tugab qolyapti. Fatima Madatova degan singlimiz, ustoz bu yil Islom akademiyasiga topshiruvdim, kira olmadim. Keyingi yil kirib ketay, ustoz duo qilib qo'ying debdilar. Albatta Alloh subhanahu va taoloning bir yaxshiligi bordir sizga berkitgan. Buni tagida bir hikmati bordir. Al khayru ma sana'ahulloh degan gap bor. Yaxshilik nima deganda Allohning qadaridagi bo'lgan hodisalarning hammasi yaxshilik. Hammasi yaxshilik. Bunga shubha qilmang. Sizga shuni tagida yaxshilik bor. Qadar bizning irodamizdan g'olib. Alloh subhanahu va taoloning qadari g'olib. Biz o'sha qadarga iymon keltirish bilan o'zimizni baxtiyor insonlar safiga qo'shib olamiz. Alloh subhanahu va taolo qadarda mushkulotlarni ham yaratadi. Mushkulotlarni yaratish
ayb hisoblanmaydi. Ya'ni mushkulotlarni, yomonliklarni yaratishlik emas yomonlik. Balki mushkulot va yomonliklarni tanlashlik yomonlik hisoblanadi. Shuni farqiga borish kerak. Ateist dahriylar savol beradi. Yomonlikni, misol uchun, hamma narsani Alloh yaratganmi? Ha, Alloh yaratgan. Yomonlikni ham Alloh yaratganmi? Ha, Alloh yaratgan. Demak, Alloh yomon deydi ular. Mantiqni qarang. Demakdan keyin mantiq ularniki. Yo'q, asli unday emas. Yomonlikni Alloh taolo sizlar uni qilinglar deb yaratmagan. Yomonlikni doimiy harakatda turgan, yaxshilikka intilgan odam bilan uxlab yotgan, yomonlikka rozi bo'lgan odamni farqlash uchun yaratgan. Faraz qiling, kechasi bilan imtihonga tayyorgarlik qilyapsiz, kunduzi bilan o'qiyapsiz, kechasi bilan o'qiyapsiz. Oldingizga imtihon qo'yilyapti. Bu imtihonni qo'ygan odamlar o'zi yomon. Nima uchun imtihon qo'yiladi? Deyish to'g'rimi? Yoki siz harakat qilib, kechasi bilan uxlamasdan ilmga tayyorgarlik qilib, imtihonga tayyorgarlik qilib, buning natijasini imtihon orqali olishingizni bildirish uchun yoningizda kechasi bilan uxlab, kunduzi bilan o'ynab yurgan odam u imtihonga kirib topshira olmasligini ajratish uchun qo'yilgan bu imtihon. Albatta buning uchun qo'yilgan. Shuning uchun ba'zi o'rinlarda qadari ilohiy imtihonga tayyorgarlik qilgan odam ham kira olmay qolishi mumkin. Buni ham siz iymoningiz bilan, ya'ni biz musulmonlar iymonimiz bilan to'g'ri qabul qilamiz. Allohning bir yaxshiligi, Allohning bir san'ati bor. Men uchun ustimda qadarning yanada go'zal jilvalari bor degan niyat bilan inshaalloh harakat qiling. Albatta duodamiz Alloh subhanahu va taolo niyatlaringizga yetkazsin. Sizning qadaringizda dunyo va oxirat uchun sizga, oilalaringizga, atrof javonibingizga foydali bo'lgan ishlarni qadarda jilvalantirsin, qadaringizni shu yo'lga yo'naltirsin. Duodamiz albatta Alloh taolo niyatlaringizga yetkazsin. Batterikam tugab qolyapti, hozir uchib qolsa kerak. Nima qilamiz? Allah. Agar davom ettiramiz desanglar, batareya olib chiqishim kerak. Tamam, hozir olib kelaman bo'lmasa. 2 minut kutib turasizlar. Savollaringizni yozib turinglar inshaalloh. Bismillah. Bismillah. Xo'p. Zaryad oldimikin? Bismillah. Opti. Savollar bo'lsa qo'yib qo'ydim, inshaalloh 7% qolgan ekan, inshaalloh davom etamiz. Savollar ko'rmayapman. Hamma batareya olib keling deb yozibdi. Inshaalloh. Zaydul Xoyr degan profildagi birodarimiz yozibdilar. Iflos abror, Alloh senga kifoya qilsin. Seni sotqin munofiqligingga qiyomat kuni
guvohlik beraman debdilar. Endi guvohlikka chaqirilsangiz berasizda. Yolg'on guvohlikka jazo og'ir bo'ladi qiyomat kunida. U kunda bunday noqulay vaziyatga tushmang. Zaydul Xoyr birodarim, nifoq amali qalb amali hisoblanadi. Meni qalbimda Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymon, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning risolatlariga, manhajlariga bo'lgan iymon shu qadarki, agar siz meni munofiq deyotgan bo'lsangiz, yer yuzida musulmon yo'q unda. Men shu qadar iymonimga sodiq, shu qadar iymonimga tayaqqum bilan ishonchga ishongan odamman. Iflos abror deyapsiz. Bu haqorat nifoq alomatlarida sanalgan alomatlardan va ida xosaba fajara deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Agar husumatlashsa, dushmanlik qilmoqchi bo'lsa, fujurga, haqoratga o'tadi. Amal agar iymonni qandayligiga dalolat qilishligini bilganingizda edi, iflos deb boshlamasdingiz. Va qiyomat kunida munofiqligingga, sotqinligingga guvohlik beraman deyapsiz. O'ta xatarli jur'at qilyapsiz. Kim bo'lsa xavorij deyveradi deyapti ba'zilar. Yo'q, kim bo'lsa emas, shularni xavorij deyman. Mana shu xavorijiy uslub shu. O'zidan boshqalarni qo'rqmasdan jahannamda, qo'rqmasdan munofiqlikda, qo'rqmasdan tuhmat bo'xtonda ayblayveradi. Qo'rqishmaydi. Zaydul Xoyr men bilan ko'rishganmi? Kelishib gaplashganmizmi? O'zi profil noma'lum. Lekin bilishimcha musulmon baribir. Agar troll bo'lsa, haligi odamlarning hissiyotlari orqali psixologik qopqon uchun aytilayotgan gaplar. So'ksa, haqorat qilsa meni, unga reaksiyaga qarab odam to'playdi. A bu falonchi ekan, bu pistonchi ekan, ro'yxatga oladi, erta-indin ularga dushmanlik qiladi. Shunaqa profillar ham bor. Zaydul Xoyr birodarimiz bo'lsa kerak, unga yomon gumon qilmayman. Biroz noto'g'ri informatsiya bilan bu gapni gapiryaptilar. Qiyomat kunida siz guvohlik bera olaman degan gapingizni o'zi nodonlik birodarim. Qiyomatda insonlar o'ziga nima bo'lishini bilmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytdilarki, qiyomat mahsharda kiyimsiz bo'ladi hamma dedilar. Kiyim bo'lmaydi. Kafanlarimiz qoladi qabrda. Yalang'och turib mahsharga yuramiz. Fatima onamiz o'ta hayoli ayol edilar. O'ta hayo qilganlaridan, ey Allohning rasuli, men ham yalang'och bo'lamanmi? Qanaqa chidaymiz uyatdan deganlarida Rasul akram sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, u mahshar shunday kunki, odamlar menga nima bo'ladi degan savoldan boshqa hech narsani o'ylamaydi dedilar. Odamlar o'zlarini men erkakmanmi, ayolmanmi degan savolga ham javob bera olmaydi unda dedilar. U esdan chiqib ketadi. Qana qilib siz meni haqqimda guvohlikka boraman deb keskin gapiryapsiz? O'zingizni erkakmi, ayolligingizni bila olmay qoladigan kun u kuni. Qiyomatning vahshati, qiyomatga iymon keltirgan insonning gapi emas bu. Zaydul Xoyr qiyomatni bilasizmi vahshatini? Bunga bitta misol, dunyoda bor shunga o'xshagan narsa. Bozorda ketib turibsiz, bozorda g'alag'avur. Birdan gaz balon portladi. Shunaqa vaziyatda hech guvohi bo'lganmisiz? Juda qattiq ovoz bilan katta portlash bo'ldi. Gaz balon portladi. Shunaqa vaziyatda qayerga ketayotgandim men? Qatkadan kelyatuvdim. Men kimman degan savol ham yo'qolib qoladi o'sha oddiy bitta qattiq ovozni oldida. Qiyomatni vahshatini tasavvur qilyapsizmi Zaydul Xoyr birodarim? Bu gapingiz juda katta pushaymonliklarni olib keladi sizga. Qiyomat hodisalaridan,
qiyomatning vahshatidan qalbida zig'irchalik taassurot bo'lmagan odamlar bu gaplarni gapiradi. Qiyomatda javob berasan bu gapingga deysham behayolik. Qanaqa qilib bunaqa qilib qiyomatda javob berasan deysiz? Qanaqa qilib? Siz javob bersangizchi. Hatto ba'zilar aytadiki, bir kishi sizga zulm qildi. Zohirda ko'rinishda zulm qildi. Qiyomatda javob berasan deb keskin aytishga haqqingiz yo'q. Nimaga deyishga haqqingiz bor? Qiyomat kunida albatta mazlumlarga Alloh taolo zolimlardan haqqini olib beradi deyishga haqqingiz bor. Men mazlumman, sen zolimsan, menga haqqini Alloh taolo olib beradi deya olmaysiz. Chunki bilmaysizki sizga u mazlumlik uchun kelganmi, lekin yoki Allohning sizga yuborgan jazosimi, u dunyoda kimgadir siz zulm qilgansiz u sizga javob qaytayaptimi, uni bilmaysiz siz. E'tibor beryapsizmi Zaydul Xoyr? Siz bilmaysiz nima bo'lganligini. Men aniq najot topdim deya olmaysiz. 10 ta jannatga kirishligi hadisi sharifda sobit bo'lgan zotdan boshqa odamlar "Men jannatga borganda aniq mazlumman, zolimdan haqqimni olaman" deya olmaysiz shaxs sifatida. Umumiy ma'noda aytaverasiz. U aniq u. Alloh taolo zolimlardan albatta haqqi olib beradi. Mazlumlarni albatta tarafini oladi Alloh taolo. Umar Alimov degan profilda menga yozyapti, "Zolimlar bilan tirilasan" deyapti. Yoki "Zolimlar bilan tirilib qolasiz" deyapti. Xuddi men bu gapni gapirishligidan 100% meni zolimlar tarafidagi odam qilib atrofdagilardan ochko yig'yapti. Bunaqa keskin bo'lmang birodarim. Men xohlamayman qiyomat kunida shu gapingiz bilan mening ro'baro'yimda xijolat teriga tushib qolishingizni xohlamayman. Xohlamayman bu gapingizga qiyomat kunida siz bilan husumatlashlikka. Musulmon birodarim bo'lsangiz, dunyoni o'zida kechirdim sizni. Qiyomat kunida qo'ying, bunaqa hisob-kitobsiz jannatga kiraylik. Alloh taolo o'sha jannatni nasib qilsin. Qalbimizdagi g'illig'ashlar tugasin. Qana qilib guvohlik beraman deydi. Juda ajib. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar, qiyomat alomatlaridan biri odamlar so'ramasa ham guvohlik beraveradi deganlar. Zaydul Xoyr, sizdan kim guvohlik so'rayapti? O'zingiz guvohlik beryapsiz. Qiziq, qiyomat alomatiga sizga o'xshagan odamlar. Allohul musta'an. Xo'p. Behzod Mahmadaliyev degan birodarimiz. Ustoz, agar nikoh to'yi arafasida kimdir bo'lmay qolsa, ya'ni bo'lmay qolsa bu kinoyaviy vafot topsa degan gap aytayaptilar menimcha. Qachon to'yni qilsa bo'ladi? 40 dan keyinmi? Yili o'tgandan keyin debdilar. Vafot topgan insonning ta'ziyasi janozadan keyin 3 kun. Erkak kishilar uchun 3 kundan keyin to'yi boshlab davom ettirilaveradi. To'y qilingan bo'lsa u yaxshilik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshilikni kechiktirmanglar deganlar. Ta'ziya 3 kun deganlar. Va Allohga oxirat kuniga iymon keltirgan
insonlar uchun ta'ziya 3 kun deganlar. Bu mo'min musulmonlarga tegishli. O'sha ta'ziyaning hozirlariga tegishli. Uzoqdan safardan kelgan odamlar 3 kundan keyin ham kelib ta'ziya bildirsa bo'ladi, uzr yuzasidan. Ular 3 kundan keyin kelyapti. Ta'ziya bildirib ketsa bo'ladi. Er vafot topsa, ayolining ta'ziyasi 44 oyi 10 kun. Ayol 4 oyi 10 kun idda o'tiradi. Bu idda o'tirishligi to'yga halol bermaydi. Eri o'ldi, qizini nikohlab qo'ygan yoki to'yi boshlab qo'ygan, 3 kundan keyin to'yi boshlashaveradi. Faqat ayol iddada uydan chiqmasdan to'yi kelganini kutib kuzatishligi muammo yo'q. 4 oyi 10 kun erning hurmati uchun idda o'tiradi. Bizi urfimizda qiziq. O'zbek urfida shu noto'g'ri shakllanib qolgan. Vafot topgan xonadonda bechora bo'ydoq qiz, bo'ydoq yigitlarga jabr bo'ladi. Uzoq kutib endi erishdim deganda keksaroq bir otaxon yoki onaxon dunyodan o'tib qoladi. Bu bechoralar o'zi shuncha kutgani yetmagandek yana bir yillab kutadi ba'zi xonadonlarda. Kechasi bilan telefonda bir-biriga SMSlashib keyin bunaqangi maslahatlarni, yaxshilik maslahatlarini tezda amalga oshirib yormasa gap so'z chiqadi. Buzilishga borib qoladi. Tezlatish kerak bunaqa narsalarni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaxshilikni kechiktirmanglar deganlar. Kechiktirmaslik kerak. Janoza bo'lsa, janozani 3 kunda hal qilinadi, ta'zini o'tkaziladi, undan keyin bu yoshlarni qovushtirib qo'ying tezroq. Zulm qilmang, jabr qilmang. Buni kattalar tushuntirish kerak yoshlarga. Yoshlar hozir bechoralar mazlum bu mavzuda. Abduvahob Ibrohimov blogerlarni qamashganiga qanday qaraysiz? To'rttami shunaqa live efir qildim birodarim. Kahf surasini o'qib berib nima savol bor desa, ashobi kahni iti erkakmi urg'ochmi degandan bo'ldi. Xo'p, Alloh taolo najot bersin bloggerlarimizga. Ba'zi fitnali mavzularga boshqosh bo'ladigan bloggerlarimiz ham bor edi. Umumiy xulosa, ularga noqonuniy zulm qilinishligiga eng peshqadam qarshilardan bittasi menman. Alloh taolo ularga najot bersin. Qonuniy asosda qandaydir qonunga xilof ish qilishgan bo'lsa, u bizning ishimiz emas. Unda ham aytamiz, duo qilamiz, najot bersin. Bu masalan hali boshqa suhbatda ham aytdim. Ish menga qolib ketadigan bo'lsa, meni gapim bilan sizni gapingizni qilamiz, shu odamlarga nima deysiz desa, men qo'yib yuboringlar deyman. Chunki bunga o'xshagan odamlarni ichkarida emas, tashqarida tarbiya qilish oson deb o'ylayman men. Mening fikrim shu. Lekin bu ularning qilayotgan faoliyatlari, ular deganda asosan bu bittalari haqida. Men u Otabek Usmonovni bilmas ekanman, Ziyoviddin Rahimni taniyman, ko'rishganman, gaplashganman. Anvar Qorakani oldilariga duo olganim, borganimni ko'rganman. Minorda, minorga ishlab yurgan paytlarimda kitob uchun dastxatmi, nima uchun o'tirib navbat kutib o'tirgan edi. Kirib gaplashib o'tirganman. O'tda nimadir mavzu haqida gaplashganmiz o'sha yerda. Undan tashqari ba'zi iftorliklarda ko'rishganman. Suhbatlashganmiz. Guvohlar birodarlarimiz bor. Shundan bilaman. Lekin musannif Adham bilan ko'rishmaganman. Yozishganman musannif Adham bilan. Alloh taolo najot bersin. Ya'ni ziyoli toifadan ular. Oddiy maktab ko'rmagan odamlar emas. Ziyoli toifa faqat ziyoli qobiliyatlarini imkon qadar o'sha fitna doiralaridagi qaynayotgan odamlarga saflagan kullarini bilaman men. Nasihat qildim. Men afsus qilarlik narsalardan bir qanchalari yuz berdi oldindan aytgan gaplarim. Ya'ni bular tajribaga suyangan va
boshimizdan o'tgan narsalarning xulosalari edi. Musannif Adhamga nasihat qildim. Musannif Adham, birodarimsan, Alloh uchun senga nasihat qilaman. Rahim Turdini orqasidan noto'g'ri dastak beryapsan. Mana shu ketishda sening dastagingdan kuch olib bu johil, bu parazit ertaga dahriylar bilan osh qatiq bo'lib musulmonlarni haqorat qiladi desam, menga yozgan gapi siz fitna nazariyalariga o'ralashib qolgansiz dedi. Afsuslar bo'lsinki, bir yil o'tmasdan Nurbekka erga tegdi, rahim turdi. Ko'rdik qancha musulmonlarni haqorat qilganini, qancha musulmonlarni qarg'ab bolang o'lsin deganini, qancha musulmonlarning ayollarini zo'rlash kerak, zo'rlaganda ha ha deb biz tomosha qilib turishimiz kerak degan gaplarni yozdi. Shermurod tog'ay birodarimizning o'g'lini qanaqa haqoratlarni qildi. Yuvuqsiz odam shu rahim turdilar bor, yuvuqsiz. Shularni tarbiyachilari Musannif Adham. Men bilib aytayapman shuni. Bilib aytayapman. Shu narsalarga qarshi edim, hozir ham qarshiman. Lekin uning boshiga tushgan musibatga Allohul musta'an duo qilyapman. Va yaqin ukalari bor, Shohruh degan ukasi bor menimcha, bizni birodarimizni qo'lida ishlaydi oshxonada. Yaxshi, odobli, axloqli bolalar, ular meni gapimni eshitsa tavsiyam. Yunus alayhissalotu vassalomning duolarini sanoq qilish kerak. Yunus alayhissalotu vassalomning duolari bor. Lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun oyatidan oyatida agar duo qilmaganda edi, o'sha baliq qornida qiyomatga qadar, qayta tirilgunga qadar qolib ketardi degan oyat bor. Mana shu oyatni ishora qilgan duo boshqa bir oyatda keladi. Yunus alayhissalom baliq qorniga tushganlarida aytadilarki, Subhanaka la ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minaz zolimin dedilar. La ilaha illa anta, sendan boshqa iloh yo'q. Subhanaka, seni yod poklab yod qilaman. Inni kuntu minaz zolimin, albatta men, ha men o'zimga o'zim zulm qilganlardanman, zolimlardanman deb duo qilganlar. Shu bilan 40 kunda najot topib chiqib ketganlar. Ulamolarimiz shu duoni Ibn Kasirda o'qiganmidim ben. Yo Tabariyda yo Ibn Kasirda sharhida aytadilarki, shu duoni o'qib mahbuslikdan chiqmayman degan odamning iymonida nuqson bor degan ba'zi salaflar. Chunki oyati karima baliqni qorniga mahbus bo'lib hibsga tushib qolgan Yunus alayhissalomni chiqargan duo bu. Shu duo o'sha duolardan. Buni ruhiy ma'noda o'sha ukalariga, qarindoshlariga yetkazish kerak. Moddiy jihatlariga harakatni qilaverishdan tashqari bu duoni o'qish kerak. Kim? Faqat bular emas, kim bo'lishdan qat'iy nazar. Barcha mahbuslarga bu duoni shior qilib berish kerak. O'qish kerak. O'zining jinoyati bo'lmasa, Yunus alayhissalotu vassalomning jinoyatlari yo'q edi, xatolari bor edi. Xatolari sababli Alloh subhanahu va taolo baliqni qorniga kirgizdi. Chunki ummatga da'vatni qildilar, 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 ummat qabul qilmagandan keyin bu ummat dinni qabul qilmasa kan deb ketvordilar. Allohning ruxsatisiz. Kemaga mindilar, kema keyin chayqalishi boshladi. Shunda ba'zilar aytdiki, kemada qochgan qul bor deyishdi. O'sha qulni kemadan tashlab yormasak, kema halokatga uchraydi deyishdi. O'sha qochgan qul manman dedilar, u kishini tashlab yorishdi. Ya'ni Qur'a tashashganda Qur'a Yunus alayhissalomga chiqdi. Yunus alayhissalom solih inson, bunga chiqmasligi kerak. Yana tashashdi, 3 martada ham shu kishiga chiqdi. Olib tashlab yorishdi daryoga. Daryoda baliq u kishini hibsga oldi. Allohning irodasi, qochgan qul edilar,
Allohning buyrug'ini oxirigacha kutmasdan turib yo'lga chiqqan edilar. Qadari ilohiy. Mana shu duo bilan chiqdilar. Demak, shuni aytish kerak. Meni xulosalarimni aytdim. Gapimni turli tomonga burishga uringanlar o'zlari javobgar. Mening gapimni ustiga ma'no yuklayotganlar, u ma'noga ular javobgar. Men aytayotgan gapimni konkret, ochiq, oydin, mubayyan gapiryapman. Birodarlarimiz, Alloh najot bersin, fitnali mavzulari uchun tavba qilsin. Bu yoqdagi uning tarbiya qilgan betarbiya odamlar islohga kelishsin. Alloh taolo najot bersin butun Muhammad ummatiga. Xo'p. Abdulhaq, Abdulhaq degan birodarimiz savol beryaptilar. Qora aka, bilamizki, har bir kishining jonini olishga Azroil alayhissalom Alloh tomonidan biriktirilganlar. Savolim shuki, yer yuzida qanchadan qancha insonlar vafot etadilar? Xo'p, mana endi o'qilmayapti pastda. Lekin Facebook shikoyat qilamiz u. Endi so'ramoqchi bo'lganlari, hamma dunyoda qancha odam birdan vafot topadi? Bularning hammasini Azroil alayhissalom o'zlari oladilarmi degan gapni gapiryaptilar. Bu g'aybiy ishlardan. Ba'zi ulamolar Azroil alayhissalotu vassalomning o'zlarining, ya'ni qo'l ostidagi farishtalar bor, o'zlari nazorat qiladigan degan yoki ba'zi ulamolar aytadiki, Azroil alayhissalotu vassalomga Alloh taolo shunaqa imkoniyatni bergan. Dunyoda nechta odam vafot topsa, ularning ro'yxati beriladi. Shu ro'yxat bilan kelib, birdaniga ularning jonini oladilar. Bu g'aybiy narsa, to'g'rirog'i ulamolar shunga o'xshagan savollarga buning dunyo va oxiratda biz uchun foydasi yo'q deb javob berishadi. Bu bizga manfaat emas, diniy bilimimizni, diniy savodimizni yuksaltirmaydi. Allohning qudratiga ilova qilinadi. Allohning qudratiga topshirib iymon keltiramiz. Azroil alayhissalom bu Qur'oni Karimda bu nom bilan kelmagan, hadis shariflarda ba'zi o'rinlarda bor bo'lsa-da, malakul maut o'zi, o'lim farishtasi. U zot shunaqa imkoniyatga ega ekanligini bilish kifoya qiladi. Fatima Madatova singlimiz savol beryaptilar. Ustoz, istixora namozi haqida ham gapirib keting debdilar. Istixora namozi haqida to'liqroq avvalroq bir ma'lumot berganmiz. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan vallohu alam qilingan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizlarga har bir ishda istixora qilishni buyurardilar va Qur'oni Karimdan oyat o'rgatgandek istixorani o'rgatardilar deganlar. Istixora namozi lug'atda yaxshilik talab qilish degani. Ya'ni biz ertangi kunimizni bilmaymiz. Ertangi kunimizda bizga nima yaxshilik ekanligini bilmaymiz. Bizni xayolimizda, mantiqimizda yaxshilik deb ko'ringan narsa aslida u yaxshilikmi, yaxshilik emasligini bilmaymiz. Bizni hayolimizda bizga yomonlik bo'lib ko'rinayotgan yaxshi narsa aslida butun jamiyat uchun yaxshilik bo'lishligini bilmaymiz.
Mana shu narsalarni aniqlash uchun istihora o'qiladi. Istihora namozi yaxshilik talab qilish degani. 2 rakat o'qiladi. Nafil namoz o'qish makruh bo'lgan o'rinlardan boshqa payt o'qiladi. Bu qanaqa payt? Bomdod kirgandan to quyosh chiqqungacha, asr namozi kirgandan to shomgacha o'qilmaydi. Quyosh chiqayotganda, tikkaga kelganda, botayotganda o'qilmaydi. Qolgan paytda o'qilaveradi. Afzali xufton namozidan keyin o'qib uxlashlik. O'qiladi. Birinchi rakatga qul ya ayyuhal kafirunni zam qilinadi. Ikkinchi rakatga qul hu allohu ahadni zam qilish afzal. Namoz o'qilgandan keyin duolari, masnun duolar bor va tajribaviy ishlar bor. Tajribaviy ishlar istig'for aytiladi. Imkon bo'lsa 1000 marta astag'firulloh va atubu ilay aytiladi. Ortidan salovat aytiladi. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad namozdagi salovat ham bo'laveradi. Bu salovatni ham holatga qarab, xohlagan odam 100 ta aytsin, xohlagan ko'paytirsin, bir saloqqa oldiga qo'ysin. Ana undan keyin subhanallohni ma'lum bir adatda 33 tadan 99 tagacha yoki 101 tagacha aytsin. Alhamdulillah ham shundoq, Allohu akbarni ham shundoq qilsin-da ortidan keyin duo qiladi. Duo matni shu. Allohumma inni astakhiruka bi'ilmik va astaqdiruka biqudratik va as'aluka min fadlikal azim. Fa innaka taqdiru va la aqdir va ta'lamu va la a'lam va anta 'allamul ghuyub. Allohumma in kunta ta'lam anna hadzal amr. Xuddi shu joyida anna hadzal amr deganda mana shu ish deyilyapti. O'sha ishni niyat qiladi, mana shu ishim, ikkita ishdan bittasi. Anna hadzal amr khoyrun li, men uchun yaxshilik bo'lsa. Fi dini va ma'ashi va aqibati amri faqdurhu li va yassirhu li thumma barik li fihi. Allohumma in kunta ta'lam أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري واصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به إنك على كل شيء قدير. دعاء سبو معنى سيئن بار كتاب لردن كورو بوقش كريك معنى سيئن بلبقي يعني يخش دعاء نوقي يعني أزبكش معنى سيئن أقب Allohga iltijo qilsin, qalbidagi ikkilanishning bir tomonga og'ishiga qarab hayron bo'lib turgan ishdan qalbi moyil bo'lganini qilib ketaveradi keyin. Shu istihora. Unga keyin nima yaxshilik bo'lsa, inshaalloh Alloh taolo o'sha yaxshilikni beradi. Ish yaxshilik bo'lsa qadar qiladi, yaxshilik bo'lmasa qadardan uzoqlashtiradi. Allohni ilmiga bog'liq u tomoni. Tushda ko'rish tushida ko'k rangni ko'rish, suvni ko'rish, bu narsalar hammasi tajribalar. Buni bir qandaydir suyanadigan asosi yo'q. Tajriba asosiga suyangan. Aniq albatta tush ko'rishi kerak degan gap yo'q. Istixorani qildingiz, namozni o'qidingiz, duoni qildingiz, bo'ldi, Allohni berganiga qarab yuraverasiz. Albatta yaxshilik bo'ladi sizga. Eng muhimi qalbingiz xotirjam bo'ladi. Voy, men yo'qotib qo'ydim-ki demaysiz. Mana o'qishga kirolmadingiz, istihora qilib kirolmadingizmi? Demak sizga yaxshilik bor. Sizga Allohning juda katta fazli bor. Buyulmasa-da sizni kirishingizdagi yaxshilik, kirmasligingizda yaxshilik bor edi. Istihoraning natijalari mana shu o'rinlarda ko'rinadi. Salohiddin al-Muslim degan birodarimiz aytayaptilar, noqonuniy yo'l bilan qamalishiga qarshiman deganda qaysi qonunni nazarda aytayapsiz? Bizda shar'iy qonun yo'q-ku, bizda faqat demokratik qonun bilan ish yuritiladi. Demokratik qonunlar shar'iy qonun emas-ku. Kufr nima deyaptilar? Hop, hozir ochilmayapti oxiri. Xullas ma'lum, shunaqa deyapsiz. Bu degani bor narsani yo'q, men hech narsani tan olmayman
deb qadam tashab ketishga o'xshab savol beryapsiz. Shar'iy qonunlar bor, vad'iy qonunlar bor. Vad'iy deyiladi uni, vaz qilingan, qo'yilgan qonunlar bor. O'sha qo'yilgan vaz'iy qonunlar ostida yashayapmiz hozir. Hozir shar'iy qonunlar joriy bo'lgan davlatda emasmiz biz. Demak, musulmon sifatida vaz'iy qonunlarga xilof ish qilsak, boshimizga bir musibat keladigan bo'lsa, vaz'iy qonunlarga xilof qilganligimiz uchun kelsa javobgar bo'lamiz. Bu salaf, xalaf ulamolarning aytgan gaplari. Svetoforni misol qilaylik. Svetoforni. Buni hozir bu gapimni ustiga yana bitta ma'no yuklab, mana Abror bunaqa dedi demasdan turinglar. Gapimni oxirigacha eshitinglar. Muhtaram yuzsiz troll birodarlarim. Svetoforning qizili vaz'iy qonun. Yo'l harakati qoidalari vaz'iy qonunlar. Uni yo'q hukmida deb amal qilmayman men bunga deb gazni bosib ketaversangiz, u yoqda amal qilgan odamni borib urasiz. Javobgar bo'lasizmi? Bo'lasiz. Xun to'laysizmi? To'laysiz. Qasosga mustahaq bo'lasizmi? Bo'lasiz. Nimaga vaz'iy qonunni buzganligingiz uchun? Ko'ra bilib turib, bu voqea, bu hodisaning ichida bo'la turib, ogohlantirishlarni bilib turib, bu ishni qilsang, mana bu holatga tushasan deyishligini ko'ra bilib turib, bu ishlarni qilgan odam javobgar bo'ladi. Shar'iy nuqtai nazardan javobgarlik sistemasi bo'lmasa-da, vaz'iy nuqtai nazardagi javobgarlikka borib tushadi. O'sha javobgarlikka tushmaslik uchun ahli basiralar bor. Ey, ko'zingni och. Tajriba egalari bor. Bu ishni bunday emas, mana bu usulda qilgin, qonunga ko'ra bu jinoyat emas. Yoki senga nisbatan odamlarni, zolimlarni seni jazolashga bahonani sen yaratib berma. Degan odamlarning gapiga quloq solish kerak. Meni jon kuydirayotgan asosiy mavzuim shu. Zolim tarafsiz deyapti bittasi. Yo'q, zolim taraf emasman men. Mazlum birodarimni mazlum bo'lmasligi tarafdoriman. Mazlum birodarimni provokativ usullar bilan zolimlarga bahona topib berishlariga qarshiman. Salohiddin Muslim birodarim, tushungandirsiz gapimni? Men piket qilaman, miting qilaman, undoq qilishim kerak, mundoq qilishim kerak deb mazlumlar sonini ko'paytirishdi bu hizbiy birodarlarimiz. Vaz'iy qonunlar hammasi demokratik qonunlar, kufr davlatining qonunlari. Men bularga amal qilmayman deb 3000 ta odam bir kunda qamalgan. 97-yilda. 3000 ta odam. Ummatning gullari qamalgan. Yosh avlod, kelajak uchun, musulmonlar uchun, millat uchun xizmat qilishi mumkin bo'lgan kuch qamalgan. Bahona top berishgan. Mana bularni qamasa bo'ladi-ku, mana biz vaz'iy qonunlarimizga amal qilmadi, qamaymiz deyishgan. Voy deyishgan ulamolarimiz. Voy shu ishni qamalaring deyishgan. Yo'q, bularning hukmi yo'q menda deyishdi. Nima bo'ldi? Qurbon qilishdi ummatni. Ummatning umurtqa pog'onasini sindirish uchun o'ylangan rejalarning aktyorlari bo'lib qolishdi. Bahona topib berishdi. Kerakmi shu? Salohiddin Muslim birodarim. Bu gapim mutlaq umumiy qoidalar. Endi siz ishora qilgan birodarlarimiz agar o'sha men aytayotgan vaz'iy bo'lsa-da qonunga xilof ish qilishgan bo'lsa, Alloh taolo ularning mazlumiyatlariga ajr bersin, duo qilamiz, boshqa ilojimiz bo'lmaydi. Agar ularni noqonuniy vaz'iy bo'lsa-da qo'yilgan qonunlarga xilof ravishda kimdir bu ishlarni qilayotgan bo'lsa, bunga men qarshiman. Mana mening pozitsiyam. Men uchun millatning, ummatning, yurtning, mamlakatning manfaati birinchi bo'lishi kerak. Shaxsiy manfaatim emas.
Şahsi adavatım emas. Men oylayatken fikirler dairesi de oylayganingizde bu fikirlerini düşünesiz. Bulmasa düşünmeyesiz. Düşün almayesiz. Benimce Uzbekçe gapirib yapman, tushundingiz deb o'ylayman. Hasan Qodirov degan xizbiy birodarimiz g'ibatxona bo'lib ketdi. Alloh insof hidoyat bersin deyaptilar. Bu kishi boshqa profillarga kirganda, boshqa profillarda bizni kofirdan olib munofiqqa solib xohlagan gapini gapirib o'tiradi. Lekin o'sha maktab ko'rmagan, odob tarbiya olmagan, din shariat tushunchalari rivojlanmay qolgan, o'zi ko'rganinigina haq deb ko'rmaganiga dushman bo'lib oladigan toifadan. Mana zolim turmasida nohaq qamalgan musulmonlarni adashganlar degan deyapti. Kim shunaqa degan? Deparada ham yozgani bormi buni? Ha, meni aytyapti ekan. Zolim hukumatni yuvindi xo'ri ekan ekanman. Mana shunaqa shijoatlik mujik bular. Shijoat ichlariga to'lib ketganda shunaqa qilib tashlashadi. Qayerda men aytdim? Qayerda men aytdim? Hammasi adashgan deb. Zulm bilan qamalganlar bor, nohaq qamalganlar bor. Shaxsiy mas'uliyatini suiiste'mol qilganlarning aybi bilan qamalganlar bor, tuhmat bilan qamalganlar bor, haqiqatda bu ishni qilib qamalganlar bor. Yuvindixo'r deyapti. Yuvindixo'r haqorat gap. Ida xosama fajara. Munofiqning alomatlaridan biri xusumatlashsa haqorat qiladi. Hasan Qodirovni bilamiz profil sifatida. Shaxsini tanimayman. Profil sifatida bilamiz. Bir qancha shunaqa suhbatlarimizda o'zining tor boshi berk ko'chada ekanligini real, mubayyan, ochiq oydin isbotlaganligimiz uchun bizga dushman bo'lib qolgan bu. O'zini dushman yasab olgan. Hozir buni shayxi Mahmud Abdumo'min degan bola. Hizbiy tushunchani gapirsa haq bular uchun. Oy, seni ishing xato desangiz, tamam, ketdi. Yuvindixo'r bo'lib qolasiz bularni nazdida. Madaniyat shu. Hech qanaqa gap so'zsiz, bu nahot bu insonni xoin, zolim hukumat yuvindixo'r ekan bilmasangiz deyapti. Va ortidan tuhmat qilyapti. Nima deyapti? Zolim turmasdan nohaq qamalgan musulmonlarni adashganlar degan deyapti. Qatta aytganman shuni. Isbotlang desangiz bo'ldi, isbot yo'q. Isbotlan olmaganligi ustiga ustak, menichi gapimdan alami chiqadi hozir. O'tirib haqiqatni isbotim yo'q-ku. Qo'llari qaltiraydi, klaviaturani qidiradi, poyisk beradi. Abror hukumatni qamoqxonalardagi zolim qamaganlarni hammasini adashgan degandi poyisk beradi. Poyiskda qo'pol qilib aytganda qo'lini mundoq qilib chiqaradi. Yo'q unaqa gap deb. Keyin yana alami chiqadi buni, jirillaydi. Shu bilan dushman bo'lib yashayveradi bir umr bechara. Qiyin emasmi Hasan Qodirov shunaqa yashash? Ezilib ketasiz, ezilib. Qachon adasharkin bu? Qachon bu hijobni farz emas deyarkin? Bir shunaqa desaydi deb orzu qilib yashaydi bechoralar. Battar bo'linglar derdim-u musulmonsizlarda. Battar bo'linglar deb ko'proq bu dahriylarga aytaman. Musulmonlarga insof bersin. Şu
Shukurullo Ataxanov insonlar yozgan qonunga xilof qilgan bo'lsa jazosini olsin demoqchimisiz blogerlarni? Anjonlik ekanlar. Blogerlarni desalar anjonlik bo'ladi. Oxirida d deydi ular. Sheva bilan yozishadi. Unaqa demoqchi emasman. Nima demoqchiligimni har safar isbotlayverib, har safar tushuntiraverib, men ham charchamadim. Siz ham bunaqa savollar beraverib charchamadingiz. Unaqa demoqchi emasman. Ular jazosini olsin demoqchi emasman. Shukurullo Ataxanov. Ular jazosini oladi, qonunga xilof ish qilgan bo'lsa. U meni qo'limdagi ish emas deyapman. Endi siz ushnaqa ishlarga o'zingizni urmang, oy birodarim, ko'zingizni oching deyapman. Men siz yuklagan ma'no qadar pastkash emasman. Kechirasiz, uzr. Shu darajada tushunchadagi odam pastkash bo'ladi u. Qanaqa qilib bir musulmon odamni jazosini olsin deyman men? Qanaqa qilib? Olsin demoqchi emasman, oladi. Real men sizga bor tushunchani aytayapman. Sizga o'xshab aytmayapman men. Hoy kuyasan. To'xta kuyasan. Ana kuyding deydi-yu Hojiboy. Unaqa demoqchi emasman. Voy kuyasan deyapman men. Yaqinlashma deyapman. Qo'limdagi narsani otyapman. Cho'g'ga bormagin deyapman. O'zimni oldinga qo'yyapman. O'zim shu cho'g'ni oldiga turibman men. Shukrullo Ataxanov. To'xta kuyasan demayapman sizga o'xshab. Bo'lsa jazosini olsin demoqchimisiz? Uyati. Sharmanda bu gapni gapirgan odam. Qanaqa musulmon odam jazosini olsin deydi. Men aytyapman, real qonunchilik bor. Qonunni o'rgangan ziyoli insonlar bilish kerak. Mana shu ishlarni qilsa kelajakda jazo oladi. Va atrofidagi qancha musulmonlarga zarar yetkazadi. Voy, zarar yetkazma deyapman men. O'rni kelib qoldi bir narsa aytay, real hayotda bo'lgan voqealardan. Uyimizga santexnika ishlari bo'yicha bir birodarimizni chaqirdim. Yaqin o'sha birodarlarimizdan santexnika ishlari uchun keldi. Bu usta bizni mashhur santexnik birodarimiz bor. Abduvohid Atametov degan. Buni ustozi, ustozi edi. Abduvohid Atametovni ustozi edi u santexnik, santexnika bo'yicha. Chaqirdim, ishladi, ishlaganda bu nechinchi yillar? 2007 yoki 2008-chi, vallohu alam 2007-chi yillar bo'lsa kerak. Yillarda adashib ketgan bo'lsam balki bordir. Shunda u o'sha soqol qo'ygan, shimining pochasini kalta qilgan, xullas bir qaraganingizda kimligini aniq ochiq oydin belgilab bila oladigan holatdagi odam. 2007-chi yillarni aytayapman. Tushungan odam, bilgan odam u kunlarni yaxshi biladi. Keyin gapdan gap chiqib, u bola meni bu madrasada o'qirdim u paytda, Mahatda. Mahatda o'qishimni biladi, masala so'rab, har xil gap-so'z bo'lib qoldi-da. Biz haq yo'ldamiz, shu tog'ut, shunga o'xshagan ba'zi gaplar lug'atlarni ishlatyapti. Men aytdim, siz o'ylagancha emas hozir holat. Voy, ko'zingiz oching, ko'p musulmonlarga zarar yetkazib qo'yasiz. Bu 91-chi yildagi holat emas hozir. Siz bunaqa islomga xizmat qilyapman, men Alloh uchun haqni aytyapman degan da'vo bilan bu ko'rinishda kimga qopqon qilib beryapsiz? Kimni bunaqa qilyapsiz? Dedim, o'sha paytda Abduqodir degan bir birodarimiz bor edi, Alloh rahmat qilsin, kimdir uni pichoqlab o'ldirib ketdi. Toshkentda taniydi ko'pchilik uni. Bizni yaqin birodarlarimizdan edi. Lekin o'shunaqa tushunchalik bola edi. Ularni hammasini ya'ni vakili edi. Bizni ustozimiz undoq-mundoq. Men aytdim, o'sha chaqirib kelmanga dedim, men juda yaxshi taniyman uni dedim. Bu fikrlar yaxshi emas dedim, juda ko'pchilikka zarar berasizlar bu ketishda dedim. Shukrullo Ataxanov
zarar ge uçuralaring demedim. Oy, meşket işte zarar veresiler, Müslümanlar ge zarar boladı. Notoru kıyasılar desem, yo biz toruklu yapız dedi. Bu mesela çakır dedim. Boldu çakıramam dedi. Borup yaplaşıptı, boldu kuruşamız dedi. 10 gün ötüp ötmezden, o beçere koçada ölügü tapıldı. Öldürüp, boynuna bıçak sancıp yetişken. Kim öldürgenini bilmiyim ben. Ülkeleri kıdırıp topşalgeni yok. Bu Anvar Qorakege suikast kılgen cemaadan kimdir kıldı degen uzun kulağı yap işittim ben. Ular kameldi, kamelip gitti. Uşaların içinde bittesi bunu öldürüşken. Değişti. Kendime buldu. O bolanın ergeşkellerini hemmesi tortuldu. Kim unga salam bergen bulsa mazlum buldu. Muamma uçradı. Keyin o'sha Abdusamad meni oldimga kelib, menga tashakkur aytdi. Men bilmagan ekanman dedi. Siz aytgan gap bo'ldi dedi. Biz odamimizdan degan odamlar hammasi bizni jinoyatchi qildi dedi. Mana nimadan tashvish qilyapman, Shukurulloh Ataxanov. Biz har bitta narsani qonuniy asosi bilan yurishimiz kerak. Masalan deylik, Navroz bayrami shariatda yo'q, uni nishonlash to'g'ri emas degan da'vo noqonuniy da'vo, ya'ni vaz'iy qonunlarga ko'ra noqonuniy da'vo. Qonuniy asosda nima qilish kerak? 100 ta odamni ro'yxatini tuzib, o'sha ro'yxat orqali parlamentga olib chiqish kerak. Shu anaqani qonun asosida shuni yo'q qilaylik degan yo'l bilan yurish kerak. Musulmon ummati madaniylashgan bugungi jarayon shu hozir. Butun insoniyatning kelgan nuqtasi shu. Siz o'zingizcha meni uyim bu, meni mamlakatim, meni fikrim, xohlagan ishimni qilaman deya olmaysiz. Har bir fikrning amaliga oshishligida mas'uliyat, javobgarlik bor, yo jinoiy javobgarlik bor, yoki undan so'roq savol bor. Javob bera olsangiz chiqib ketasiz, bo'lmasa muammoga kirasiz. Facebookda hissiyot bilan odamlarni qo'zg'ayotganlar bor-u, barchasi musulmonlarga tuzoq qo'yyapti. Men tushuntira olmayapman buni. Shukurulloh Ataxanov tuzoqqa tushmang deyapman. U Ummi Abdulazizlar g'irt qarmoni ichidagi chuvalchanglar. Xap bitib og'izingiz bilan ushlaysiz, liq deb tomog'ingizdan ilinasiz. Nahotki shuni tushuntira olmayapman. Men tushuntirmoqchi bo'lgan kuyniyatganim shu. Menga men o'qiganman, o'rganganman, bilaman bu narsalardan o'zimni qo'limdan kelgancha dunyo sabablariga harakatimni qilib yuraman. Boshimga kelgan ish Alloh subhanahu va taolodan deyman. Meni yonimda turib sotgan odam sen aybdorsan demayman. Bu meni e'tiqodim, meni tushuncham, lekin sizni ogohlantiryapman men. Chuvalchanglarni yem deb bilmang, qarmoq deb biling. Xilof qilgan bo'lsa jazosini olsin demoqchimisiz? Shuni tushunyaptimi odamlar? Shuni tushunyapti, qarang. Naqadar biz ilmga, naqadar saviyaga muhtojmiz. Allohumma salli ala Muhammad. Muhibbulloh Bolti Xo'jayev degan birodarimiz. Domla xiyonat ustida ushlansa qo'yish kerakmi deyaptilar. Ayol xotin kishi to'g'risida aytayaptilar shekilli. Bu nozik mavzu, xiyonat juda og'ir ishlardan, zino og'ir ishlardan. Agar bu ishni ustida ushlansa erini ixtiyorida bo'ladi. Xotin tavba qilsa, haqiqatda shu ishini noto'g'ri qilganligini bilib, haqiqatda nasuh tavbasini, samimiy tavbasini amalga oshirsa, xohlasa qo'yib yuborsin, xohlasa tavbasiga ishonib yashasin, bu erini haqqi. Hech kim aralasha olmaydi bunga. Lekin tavbasi
nasuh bo'lmasa, endi undan ajrashgan ma'qul. Nozik mavzu. Xizmat safarida bir ajib qiziq masu ibratli bir hikoya aytib berdi bir biror do'stimiz. Bo'lgan voqea, bo'lgan hodisalardan bittasi ekan. Bir rayonda bir yigit uyga kelsa, xotinini begona odam bilan yotganini ko'rib qoladi. Kesimda qarasa oynada ichkarida begona erkak bilan xotini yotibdi. Bu yigit narroda tutib bor ekan, tutib togga borib o'tirib olib, qo'lini tishlab yig'laydi. Nima qilishni bilmasdan yig'laydi. Shunaqa yomon ahvolga tushadiki, ta'rifga so'z ojiz. Keyin qarasa, tutdi yonida jodi degan narsa bor. Jodi deydi bizda, o'shaligi pichanlarni kesib-kesib molga, sigirga, buqasiga, qo'yiga beradigan jodi. Shuni boltini bo'shatib, jodisini olib kirib halgi joyiga. Xotinni bit turib kallasini bo'lib qo'yadi ikkiga. Anu zinokor erkak o'rnidan turib qochadi. Orqasidan quvlab yeta olmaydi, qochib ketadi. Shu bilan bir kun o'tgandan keyin xonada jinoyat sodir bo'lgan anu gumondor erkak butun ichki ishlar xodimlari o'sha jinoyat qidiruv bo'limi oyoqqa turadi. Oyoqqa turib u xonadonni ayolni erini birinchi nomerlik gumondor qilib izlashadi. Topisha olmaydi. Xotinni o'ldirgan, nargini quvgan, qochib ketgan jinoyatchi ham yo'q. Keyin endi har kuni majlis bo'ladi. Ichki ishlarni o'sha boshliqlari juda qattiq turishadi. Nimaga topolmayapsanlar? Bu o'sha rayonning xodimlarini xullas siqildog'iga keladi. Topish kerak, topmasa bir oymi, ikki oymi uyga bormasdan shuni orqasiga tushishadi. Bir kuni metroga tushsa, o'sha Uglondrovsk o'sha jinoyat qidiruv bo'limini bir xodimi metroda haligi bolani ko'rib qoladi. Ko'rib qoladi-da, endi bu ikki oydan beri shuni qidirib yuribdi, tasodifan ko'rib qoldi. Yonda pistolet, borib turib bolani beliga pistoletni tiraydi-da, qochsang otaman deydi. Qo'lni ber deydi, qo'lini olib, narushnik, ya'ni qo'liga kishanni solib, o'ziga kishanni soladi-da, "Ey xudoga shukr, ey jinoyatni ochdik" deb ko'chaga olib chiqib, taksiga o'tirib, o'sha o'zlarini xonalariga o'sha bolani olib borish uchun yo'lda ketayotganda bola aytadiki, "Aka" deydi, "Menga bir soat vaqt bering" deydi, "iltimos" deydi, "Men ikki oydan beri anu iflosni qidirib" deydi, "bugun topuvdim" deydi, "hozir ketyapman, men uni o'ldirmasam bo'lmaydi" deydi, "men bu narsa bilan yasholmayman, men uni o'ldirishim kerak, menga bir soat vaqt bering, iltimos, aka" deb jon havlida yalinadi haligi Uglondros bolasiga. "Sen nima deyapsan san? Yur bu yoqqa" deydi. Xullas, ruxsat bermasdan olib borib, topshirib, jinoyat ochiladi. Shu bilan uni o'sha kutish zalimi nimadir degan joyi bor, panelnim deydimi degan joyga qo'yishadi. Bular keyin xursand bo'lishib, "Endi mana jinoyatni ochdik. Jinoyatchi qo'lga tushdi" deb hammalari xursand bo'lib o'sha kuni uyga ketadi. Haligi jinoyat qidiruv bo'limining xodimi uyga borib turib, uyini ichiga bitta kirsa, xotini begona erkak bilan yotgan bo'ladi. U ham uyini bir chekkaroqiga borib o'tirib, qo'lini tishlab yig'laydi. Yig'lab nima qilishini bilmaydi-da, o'sha kuni pistoletini tashamasdan kelgan ekan, uyga olib kelgan ekan.
Şimdi kerada da pistolette oklattırıp ceng ceng ikkalasını atıp taşıydı. İkkalasını atıp tuşayını özü de mıhlap doğru yana işkona kayıtı boradı. Pistolette koyadı. Narsalarını bir adı da yüge boruyla ben hatunumu atıp taşıdım deydi. Yendim hadi yapsan her şuna kıkıldım deydi. Borup uyga borsa shunaqa. Keyin uni ham olib borib, o'sha panellimiz qanaqadir joyi bor, o'sha joyga olib kirsa haliga o'tiribdi. O'zi bugun kunduzi ushlab kelgan bola. Unga kirib aytadiki, "Men seni tushundim endi," deydi. "Men xato qildim, seni qo'yib yuborishim kerak ekan," deydi. Bu endi bo'lgan hodisa. Bu hodisani aytib bergan odamlar bu ishni ibrat ma'nosida aytib beryapti. Xiyonat yomon narsa. Qotillik bu qotillik bu ham. U ham qotillik, bu ham qotillik. Lekin qotillikni shunaqa ya'ni kategoriyalari bor ekan. Mana shu qotillik bu o'zini bilmasdan qilib qo'yishlik. Qasddan odam o'ldirgani bormagan. Advokatlar keyin aytishdi, o'sha ikkalasiga ham surok berishgan. Advokatlar qattiq turib, bu nimaga buni qo'liga pistolet berib yubordilaring? Pistoletni kim buni qo'liga uyiga berib yuborgan odamni javobgar qilish kerak? Deb xullas qattiq turishib, ularni bir 5 yilmi, necha yilmi surok berishgan, 2 yilmi, 3 yilda amnistiya bilan chiqib ketdi deyishdi bu hodisani. Ya'ni qotillik jarayoni to'g'risidagi bo'lgan gaplardagi gap. Ya'ni ibratli hodisa. Mana shunga o'xshagan narsalarni kino qilib ishlash kerak. Rejissyorlarimizga bor real hayotdagi narsalar ajoyib ssenariylar, ya'ni bunga o'xshagan hodisalardan ibrat olishimiz kerak biz. Xiyonat o'ta yomon narsa. Xiyonatkorni ishi og'ir juda. Haq taolo o'zi bunday razolatlardan bizlarni asrasin. Hasan Qodirov hali ham aljirab o'tiribdilar. Rahmatulloh Hakimov birodarimiz, ustoz birovda haqqi puli bo'lsa, bermayman desa, qiyomatga qo'ydim desa bo'ladimi? Noto'g'ri gap shu ham. Qiyomatga qo'ydim, qiyomatda olaman deyish umumiy ma'noda to'g'ri gap. Lekin aynan o'sha shaxs aniq o'sha pulini haqiqatda ola oladimi yoki dunyoda nima uchundir unga jazo keldimi, uni bila olmaydi. Shuning uchun iloji boricha imkon qadar pul oldi berdilarini qiyomatga qoldirmaslik kerak. Qiyomatga qoldirishlik xususan pulni olib, birovni haqqini olib, qiyomatda olarsan deyishlik bu aniq munofiqlik, mushriklarning fe'li, tabiati. Bunday odamlar bor. Hayotimizda juda ko'p buna qadar. Sizni dindor ekanligingizni, iymonli inson ekanligingizni, oxiratga iymoningiz borligini bilib ustingizdan kuladiganlar bor. Qiyomatga ishonasizmi? Ha, qiyomatda olarsiz deydi. Menga shunaqa degan bu Lesides proyekti, meni proyektim. Katta miqdorda mablag'ga sotganmiz. Qo'limda ishchi bo'lib yurgan bu qo'qonlik Ahmad degan bola qiyomatda olasiz dedi menga. Bor shunaqa odamlar. Taksiga puli yo'q, yeyishga ovqati yo'q, o'zim qo'liga pul berib, o'zim tarbiyalagan bola meni proyektim sotilganda ma'lum bir qism, bu oddiy pul emas, 100 ming dollarga yaqin pulimni qiyomatda olasiz dedi. Ve ber desam yo'q, qiyomatda olasiz deyapti. Ustimdan kulyapti, ya'ni qiyomatga iymon keltirgansan-ku sen, o'shanda ovolarsan deyapti. Bor shunaqa odamlar. İnşallah o qiyomatga qolmasin. Men dunyoni o'zida imkoniyat bo'lgan kuni olamiz ulardan inshaalloh, xudo xohlasa. Lekin birov sizni haqqingizni yeb ketgan bo'lsa, qiyomatga qo'ydim deyish to'g'ri fikr emas. Ya'ni buni natijasi, buni
lug'at ma'nosida gap to'g'ri bo'lsa-da, aqida ma'nosida, e'tiqod tushuncha ma'nosida aynan sizga o'sha narsa haqmi yo'qmi, uni hech kim bilmaydi. Lekin qiyomatda aniq haqlar olib beriladi. U kunda pul bilan emas, u kunda savob ajr bilan gunohni u zolimning yelkasiga yuklash bilan olib beriladi. Xo'p. Hasan Qodirov tez aytish aytibdi. Tez aytish. Bechara. Zokir Sobirjon degan birodarimiz, ustoz duo qiling, soliha jufti halol nasib etsin Alloh menga debdilar. 7 ta like bo'pti. 8 ta bo'ydoq bor ekan demak. Alloh taolo sizga soliha jufti halol nasib qilsin. Dunyoda diningizning yarmini to'ldiradigan imkoniyatingiz, sharoitingiz ko'tarsa, jufti halollar nasib qilsin. Dunyo oxiratingiz uchun foydali oila qurib, boshqa musulmonlarga ibrat bo'ladigan va bu juftingizdan solih-soliha farzandlar ko'rib, ummatga, millatga, yurtga foydasi tegadigan farzandlar tarbiya qilishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Undan tashqari harakat qilish kerak. Harakat qaysi ma'noda? Surishtiruv ishlari olib borish kerak. Yaxshi oila, ota-onasi, odobli, axloqli, ziyoli oilalardan qizlarni surishtirish kerak va undan tashqari o'zingizni taqvoyingizga ham e'tibor bering. Qanday bo'lsangiz, shunga munosib juft halol nasib qiladi. Ko'zingizni haromdan saqlang, haromdan saqlanadigan, o'zingizni haromdan saqlang, o'zini haromdan saqlaydigan juftlar nasib qiladi inshaalloh. Undan tashqari duolarda, tahajjud namozlarining duolarida duolar qilib so'rang. Robbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata a'yun va ja'alna lil muttaqina imama duosi bor. Bu duoni o'qing ko'p. Inshaalloh tajribada sinalgan duo, duoning natijasini ko'rilgan tajribada inshaalloh bu narsalarni qadimdan ulamolarimiz, salaf ulamolarimizdan bizga qadar rivoyati bor. Bularga amal qiling. Inshaalloh Alloh taolo nasib qiladi. Biz ham albatta duodamiz. To'yga aytarsiz inshaalloh. Abu Abdulloh ibn Usaymin ibn Bozlar haqida aytsangiz debdilar. Rahimahumallohlar vafot etgan ulamolar, bu Makka da ahli ilm zotlardan bo'lishgan salafiylik tushunchasining shayxlari hisoblanadi bular. Muhammad ibn Abdul Vahhobning ideologiyasi o'sha Saud oilasining davlatchilik ideologiyasining asoschilarini ulamolaridan bo'lishadi, ahli ilm zotlardan. Bizni Hanafi, Maturidi aqida tushunchamizdagi ulamolarimizga xilof ba'zi gaplari bo'lsa-da, lekin rahmat qilsin Alloh, ular ham qancha odamlarning hidoyatiga sabab bo'lishgan, qancha odamlarga namoz o'qib berishgan, ibodatlarini, fatvolarini, halollarini halollab, haromlarini harom qilib ko'rsatib bergan ulamolar hisoblanadi. Ularning tushunchalari bizning o'lkalardagi Hanafi tushunchalariga xilof, lekin biz ularning fikrlarini bizning o'lkalarda tarqalishligi tarafdori emasmiz. Lekin Alloh rahmat qilsin deymiz. Islom ummatining bugungi asr, bugungi davr ulamolaridan edi ular.
ulamolarning nomini yozganda biroz hurmat qilib yozish kerak. Rahimahulloh deb yozishlik ko'p vaqtni olmaydi. Albatta bunga e'tibor bering, Abu Abdulloh birodarim. G'anijon Qosimov birodarimiz nasroniylar bilan nikoh qanday o'qiladi debdilar. Nikoh o'qish degani o'zi nikohni shartlarini o'rtaga keltirish bilan bo'ladi. Nikohda ijob qabul bor. Qiz tomonidan so'raladi, o'zingizni bag'ishlaysizmi? Sizga shuncha mahr berilar ekan, shu mahrni evaziga desa, bag'ishladim deydi u. Kuyov tomon men qabul qildim deydi. Guvohlar sizlar guvohsizlar deydi. Xo'p, shu bilan nikoh nikoh. O'qiladigan narsa u xutba, duo. Duoni o'qish sunnat amal. Nikohni farzlariga ta'sir qilmaydi. Guli Akbarova degan singlimiz profillardan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Ali radhiyallohu anhuning nima uchun karramallohu vajhahu deyiladi? Bu karramallohu vajhahu kalimasi ko'proq ahli bayt tarafdorlari tomonidan aytilgan, bu ijod qilingan. Ya'ni buni bir karohiyat tomoni yo'q, yomon tomoni yo'q. Karramallohu vajhahu deyish shiyalarda ko'proq joriy bo'lgan, lekin bizni ahli sunna ulamolarimiz ham bu ismni u zotga munosib emas demaymiz. Munosib zotlar karramallohu vajhahu degani Ali'nin yüzünü Allah uzu mükerrem kıldı. Mükerrem kılsın duası ben. Ali radıyallahu anhu'nun yüzleri ne mi için mükerremlik duası layık değilse o zat birar mertte bütke karab sacda kime genekerler. Ali radıyallahu anhu'nun yüzleri birar mertte bütke karab egilmegen. Şunun için o kişinin yüzleri Allah'a bunaqa hurmat ehtirom duosi qilinadi deydi ulamolarimiz. Birodarlar, oxirgi savolni o'qiymiz. Ancha cho'zildi bugungi suhbatimiz. Qancha bo'pti o'zi? Ey mashaalloh, 2,5 soat bo'pti. Xo'p. Oxirgi savolni o'qiymiz, eng oxirida ekan. Agar iloji bo'lsa, shu hijob haqida xos live qilsangiz bo'lar ekan. Agar javob bera olmay qolishdan qo'rqmasangiz. Qoyil Salohiddin al-Muslim. Al-Muslim mi, al-Musallam mi? Oxiridagi yozganingiz. Javob berishdan qo'rqmasangiz. Javob berib bera olmaslikdan qo'rqmasangiz. Ajib odamsizlarda. Yuzingizni ochishdan qo'rqadigan odamlar shu gapni gapiradi. Maylida. Hijob haqida alohida men suhbat qilganman. O'shatga bir kirsangiz, nimadan qo'rqaman u, nimadan siz qo'rqmaysiz, uni siz ajratib olasiz keyin. Abdulvali Azizovich, siz sahobalarga suhbat qilganmisiz? Astagfirullah. Sahobaga tuhmat qilmaman. Ya'ni Abu Bakr, Umar, Usmon va boshqa sahobalarga demokratiya bilan ish yurgizishgan degan.
hani yukarıdaki adamın düşüncesi de yaptı bu. Şu dakika bu. Bir hadis-i şerif var. Men ca'e bil gâid fel yutir degen. Kim gâidden kayıtıp gelse yok. Men zehebe ilel gâid mi degen? Ama kema kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hulles ahirdeki metni fel yutir. Vitir kılsın degen. Vitir degeni tak kılsın degen özü. Bir adam hacethaneye bağırıp gelip vitir okuyatkenmiş. Ya, birader siz demek ki vitir okuyapsız. Okudunuz. Hacethaneden çıktı, istiharat kımadı izlese. Resulullah ait geldi. Hacetten çıksan vitir kıgın de geldi. Fel yutir de geldiler, dese. O adam ayıttı ki fel yutir degeni kesekine yok ki letteni üçte işletkin, tak işletkin degeni. Fal yutirni iki xil ma'nosi bor. Bittasi vitr o'qi, bittasi hojatda kesakni toq ishlatgin degani. Meni gapimmi? O'sha vitr o'qigin deb tushunib olgan Abdulla Azizovich eshitgan birodarimsiz eshitgan tarafdagilar. Mandan demokratiyani so'rayverdi. Demokratiya kufur-ku, demokratiya kufur deyvergandan keyin men aytdimki, demokratiya nima o'zi dedim. Javob bermadi shunga. Mana shu Hasan Qodirovga o'xshagan bir toifa bor. Kallasi bilan urushib qolgan. Javob berishmadi. Voy, sizlar bilmaysiz, demokratiya nimaligini bilmasdan turib, nima uchun kufur deysizlar bunga? Demokratiya Amerikada demokratik degan tushuncha boshqacha, Angliyada tushuncha boshqacha. Demokratiyani kelishib olgan jamiyat yo'q hali. Demokratiya shunday bir sehrli so'zki, u bilan butun boshli mamlakatlarni ag'darish uchun harakat qilishadi. Chunki Amerikaning demokratik tushunchalariga biz kelishmaymiz. Amerika demokratiya deganda tushunchalarining ichida erkak bilan erkakning nikohlanishligi qonuniy deb bilish kerak deydi. Xalq shunga rozimi? Rozi. Demak, buni qonuniy deyishimiz kerak deydi. Bizda bu demokratiya emas, jinoyat bu. Demokratik narsalarda hali tushuncha yo'q, uni kufur deyapti hizb jamoalari. Demokratiya ba'zi o'rinlarda saylovni ham demokratiya deydi. Dedim o'shanda. Saylov demokratiya bo'ladigan bo'lsa, Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xilofatga kelishlarida saylov bo'lgan. Saylovga nomzodlar bo'lgan Hazrati Umar radhiyallohu anhu, Abdurrahmon ibn Af radhiyallohu anhu, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu nomzodlarni qo'yishgan, yana 3 ta 4 ta sahoba bo'lgan. Muhojirlar o'zlaridan, ansorlar o'zlaridan turli nomzodlar bo'lgan. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xilofat Qurayshdan deganlar, qolganlar chiqib ketgan. Keyin Hazrati Umar o'zlariga ovoz bergan odamlar bilan kelib Abu Bakrga qo'l berganlar. Shu nomzod ko'pligi bilan Abu Bakr xalifa bo'lganlar. Agar shu usul demokratiyaning qaysidir usullarida topilsa, demak, siz aytayotgan Abu Bakr Siddiqning usullari ham kufur bo'lib qoladi unda dedim. Mana shu gapimni o'zlari ma'no bu gapimga o'zlarining tushungan ma'nolari fal yutir ma'nosini berib, o'zlarichada men bir kinoya qilyapman. Betahorat vitr namozi o'qib yuribdi ular. Nimasi xato bu gapimni? Ular demokrat odamlar bo'lgan demayapman. Demokratiyaning qaysidir asoslarida adolat o'rnatish uchun falon hodisalarda, saylovlarda nomzod qo'yib, kim nomzodi ko'p bo'lsa, o'shani boshliq qilib saylash kerak degan tushuncha, demokratik tushuncha bo'lsa, bu tushunchalarga islom avvaldan amal qilib kelgan dedim men. İslam'ın bu tüşünçelerine muhtaçlığı yok dedim. Çünkü bu ses gerek Abdulla Azizovich Qo'qmarsdan bemalol benim gaplarımını himoya qilavering bu gapimni. Ben ular o'ylagan chalik na'udu billah pastkash odam emasman. O yukarıda bitti birodarimiz aytayapti jazo olsin demoqchimisiz deb. Shu tushunchadagi odamlar bular.
unaqa pastkash odam emasman. Shariatni o'zini qonunlari, qoidalari bor. Uni bilib turib, bu qonun qoidalardan olingan demokratik asoslarning aksari. Demokratiya, demokratos, demokros, kratiya bu xalq. Boshqaruv. Demos xalq, boshqaruv kratiya. Xalq boshqaruvi, xalqning ko'pi, ko'pchilik tomoni saylovda yutib chiqsa, o'sha boshqaradi deganim. Buni lekin mezoni yo'q. Hamma davlat o'zicha bunga qonun qoida qo'yib olgan. Bu men sahobalarga tuhmat qilishlikdan pokman. Sahobalarga tuhmat qilgandan ko'ra tilimni kesib tashlash afzal bilaman. Na'udhu billah. Bu tuhmatni qilayotganlar o'zlari sahobalarga tuhmat qilishyapti. Ya'ni bir kishini tuhmatda ayblashyapti-yu, demak sahobalarga tuhmat qilingan degan gapni tarqatishyapti. O'sha tuhmatni bular qilyapti demak. Uni men emas, ular qilyapti. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni bunday tuhmatchilarni tahammul qilishlikka kuch-quvvat bersin. Haq subhanahu va taoloning roziligini istab, uni topib, unga amal qilib, qiyomat kunida Allohning fazli bilan jannati a'loga, firdavsga kirishligimizni Xudoy taolo nasib qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning manhajlaridan og'ishmay borishimizda oramizdagi talofatlarni kamaytirib, mazlumlikdan ko'ra nusrat topgan g'olib ummat bo'lib borishimizda Xoh taolo uzun nusrat bersin. Tushunchalarimiz, saviyalarimiz, diniy savodimizni yanada mukammallashtirib, to'ldirib borishimizda Haq taolo o'zi imkoniyatlar, tavfiqlar ato qilsin. Bo'ydoq birodarlarimizga, turmush qurmagan qizlarimiz, singillarimizga Alloh subhanahu va taolo yaxshi juft va oilalar ato qilsin. Haq subhanahu va taolo farzand kutayotganlarga oq yo'l bersin. Bi farzandlarga Xudoy taolo ko'zlarini quvontiradigan farzandlar bersin. Talaba ilmlarimizni, zehnlarimizni ziyoda qilsin. Haq subhanahu va taoloning roziligi yo'lida qilayotgan ishlarida Xudoy taolo o'zi barakotli qilsin. Bizlarning ishlarimizni ham riyodan, sum'adan, ujubdan o'zi asrasin. Xolis, samimiy xizmatlar qatorida dunyo oxiratda ajr mukofotlariga o'zi erishtirsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته